Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Biz mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlarga bag'ishlangan jonli muloqotlarimizni davom ettiramiz. Agar ko'zingiz tushgan bo'lsa, ko'rgan bo'lsangiz, o'tgan galgi ko'rsatuvimizda biz mamlakatimiz prezidentining 2017-yil may oyida millatlararo totuvlikni mustahkamlash, xorijiy mamlakatlar bilan aloqalarni yanada kengaytirishga oid farmonlari va aynan 2019-yil bu borada qabul qilgan konsepsiyani ijrosi bo'yicha amalga oshirilgan ishlarga bag'ishlangan ochiq muloqot qildik. Bu yerda haqiqatdan ham o'sha Milliy madaniy markaz vakillari kelib, shu keyingi yillarda juda ham ulkan ishlar qilganini aytib berishdi. Kimdir yig'ladi, mana men fuqarolik oldim deb. Kimdir mana men bemalol chet elga borib kelyapman dedi. She'rlar o'qildi. Demak, biz aynan mana shunday ijroga bag'ishlangan har bir sohadagi ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz. Endi hammamizni xabarimiz bor. O'zi eng birinchi jonli ko'rsatuvlarimiz Xol Muhammad aka, Xol Mo'min aka yodgori bilan aynan mana shu sud sohasidagi islohotlarning boshlanishiga, yangi bir bosqichini boshlanishiga bag'ishlangan edi. Endi bugun eslab ko'rsak, bu borada 17 ta farmon, qaror, me'yoriy hujjatlar qabul qilindi, qonunlar imzolandi. Endi bugun bularni ijrosi bo'yicha xalqimizda oldida aniq amaliy misollar bilan bir o'ziga xos hisobot berish, ularni roziligiga erishish vazifasi oldimizda turibdi. Bizni ham, sizni ham. Demak, bizning bugungi ko'rsatuvimiz bevosita 2020-yil 7-dekabrda O'zbekiston Respublikasi prezidentining sudyalarning chinakam mustaqilligini ta'minlash hamda sud tizimida korrupsiyaning oldini olish samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonlari yuzasidan amalga oshirilayotgan aniq ishlarga bag'ishlanadi. Siz endi adashmasam 2017-yil 13 may kuni mamlakatimiz rahbarini sudyalar bilan bo'lgan uchrashuvda qatnashgansiz. Avvalambor mana shu farmonni kelib chiqishini, imzolanishini taqozo etgan jiddiy sabablar nimalardan iborat deb o'ylaysiz? Bu yerda chin mustaqillik deyapti ham, va sud tizimida korrupsiyani oldini olish. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Quddus aka, haqiqatan to'g'ri aytdingiz. O'sha uchrashuv bo'ldiki, sud sohasida tubdan mutlaqo o'zgacha boshqacha bir hayot boshlandi, faoliyat boshlandi, o'zgarishlarga tamal tosh qo'yildi va mana shu oxirgi 4 yil davomida shu sohada 20 ga yaqin har xil normativ hujjatlar qabul qilindi. Yildan yilga bu sohadagi faoliyat shunchalik jadal rivojlanib boryaptiki, o'sha sudyalar, mana ustozlar ham aldashga yo'l qo'yishmaydi. Yillar davomida orzu qilib kelgan tizim mana bugun barpo etilishini ko'rib guvohi bo'lib turibmiz. Buni barcha sohalarda, jinoyat sohasida oqlanganlarga qaraymizmi? Yo fuqarolik sudlarida o'sha sudlarni bir instansiyadan yuqori instansiyaga borib, yana qaytib, qayta-qayta ko'rilish, sarsongarchiliklar yillar cho'zilishini aytamizmi? Yo ma'muriy mana sudlarni tashkil etilib, fuqarolarni davlat organlari bilan teng bir maydonda, teng kuch sifatida nizolash imkoniyatini aytamizmi? Barchasi bu haqiqatan juda ham katta bir qilinayotgan ishlardan hisoblanadi. Xo'p, katta rahmat. Endi bandma band iloji bo'lsa o'tsak, o'sha chin mustaqillik ta'minlanishi juda jiddiy vazifa qilib qo'yilgan. Qani bu chin mustaqillik nimalarda o'zini ifodasini topayapti va biz shundan keyin muloqotlarimiz davom ettiramiz. Hozir qisqacha, demak, reklamalar bor ekan bizning teleradio kanalimizda. Marhamat. Endi muhtaram teletomoshabinlar, mana ekranda ikkita aholi uchun, xalqimiz uchun o'ta muhim institut yarq etib bir ko'rinib, yuzlab odamlarni hayotiga bir katta o'zgarishlar kiritdi. Bu oqlov va avf etish institutlari bu insonni, demak, ozodligini cheklashni bekor qilish kabi o'ta muhim. Biz o'ylaymizki, bugun fuqarolarimiz mana shu institutlarni qancha qo'llab-quvvatlasa, Oliy sud vakillari albatta bu masalaga yanada va yanada e'tibor beradi. Endi davom ettiray desak, o'sha paytda oqlov haqida gapirdik. Shu yig'ilishda oqlovga ham menimcha mamlakatimiz rahbari to'xtalib o'tdi. Bu boradagi haqiqatni aytib o'tsangiz, menimcha faqat yaxshi bo'lardi. Unga tayinlanib kelgan akalar bordi. Kim? Marhamat.
Oqlovgacha bo'lgan islohotlar keyin shu oqlovga sabab bo'ladigan holatga to'xtalib o'tamiz. Marhamat, marhamat. Masalan, haqiqatan mana bu sohada amalga oshirilgan va amalga oshirilayotgan islohotlar to'g'risida fikrim bildirib o'tdi. Bu islohotlarga avvalambor yurtboshimizning 2017-yil fevral oyida davlatimiz taraqqiyotini belgilab beruvchi harakatlar strategiyasi asosiy mezon bo'lib xizmat qilib kelmoqda. Shu munosabat bilan davlatimiz rahbari tomonidan sud huquq tizimini yana isloq qilish borasida farmonlari qabul qilindi va mazkur farmonlari asosida ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan muqobil jazolarni kengroq qo'llash maqsadida qamoq jazosi birinchi o'rinda bekor qilindi. Shu munosabat bilan mazkur farmon asosida yana gumon qilinuvchi shaxslarni ushlab turish vaqti 72 soatdan 48 soatga qisqartirildi. Endi hozir to'xtang-da, bu yerda bizga qamoq jazosi bekor qilindi deb o'tib ketganingiz bilan bu nima edi bu qamoq jazosi odamlarga qanaqa bir musibat keltirar edi? Shularni ham bir aniq qilib aytsangiz, islohotlarni his qilish imkoniyatiga tosh turmaga olib borib qamab qo'yarmidi? Hali gumonlanuvchinimi? Shuni bir misol qilib ayting masalan. Masalan, sud hukmi bilan umuman jazo tizimida bir necha jazolar bo'ladigan bo'lsa, shu jazo tizimidan qamoq jazosi chiqarildi. Bu esa qamoq bilan bog'liq bo'lmagan jazolarni yana ham kengroq qo'llash uchun zamin yaratib berdi. Bu esa fuqarolarni yana ham mana shu gap bo'lgan o'sha ularning huquqi erkinligini ta'minlashga bevosita xizmat qiladi. Yana Xurshidaxon shu qamoq jazosini bekor qilinganligi bu juda muhim masalada u mana anglashimcha hali sud bo'lmasdan oldin odamni ozodlikdan mahrum qilib qo'yib olib uni ruha shuni aniqlik kiritsangiz bo'ldi, marhamat. Aka, rahmat so'z berganingiz uchun. Endi hozir bizani sud xodimimiz tomonidan aytib o'tishlaricha, ya'ni bizda jinoyat kodeksida asosan 168-chi modda bor firibgarlik bilan. Shunday moddalarga qo'shimcha kiritildi 5-chi qismi, ya'niki shu davlat davosi bilan kelib chiqadigan zararlar yoki fuqarolarning zararlari qoplangan taqdirda qamoq jazosi qo'llanilmasdan yengilroq jazo qo'llanilishi aytib o'tmoqchilar. Bundan tashqari yana ushlab turishi hozir aytildi, qisqartirilganligi 3 kun emas, balki o'sha 48 soat 2 kunga qisqartirilganligi hamda mana ushlab turish bilan bog'liq bo'lgan holatlarda o'sha asos bo'lgan holatlardagina ushlab turiladi. Ya'ni bu o'sha davlatga bo'lgan insonlarni ishonchini uyg'otish. Bu masalan hozir hurmatli prezidentimiz tomonidan aytib o'tyaptilar, odamlarni qamash bilan davolamaymiz, ularga shu axloqiy xulqiy tomondan o'zgartirilib shu jinoyatlarni yoki huquqbuzarliklarni oldini olish bilan davolaylik. Biz asosan jinoyatni oldini olaylik, huquqbuzarliklarni, ya'ni fuqarolarni huquqlarini ko'proq shu anaqa propaganda qilib o'rgataylik, huquqlarini o'zlarining huquqlarini poymol bo'lishiga yo'l qo'yishmasin. Uchastka nazirlari mana oldinlari oldin oddiy starshiylar faoliyat ko'rsatishardi. Hozirgi paytda oliy ma'lumotli kapitanlar faoliyat ko'rsatishyapti. Nimagaki o'sha har bitta fuqaroni o'zini huquqlari buzilayotgan huquqlarini aytib borishganda yordam berishi lozimligini. Bundan tashqari albatta advokatlar tomonidan o'zlarining huquqlarini himoya qilinishini. Shu bilan mana hozir sudyamiz tomonlaridan ham aytib o'tdilar, juda ham ko'p islohotlar 4 yil davomida juda katta islohotlar olib borildi prezidentimiz tomonidan. Bundan tashqari 40 dan oshiq farmonlar, qarorlarga o'zgartirishlar kiritildi. Mana hozir yaqinda bo'lgan o'zgartirishda ham iqtisodiyda fuqarolikda prokurorni ishtiroki shart emasligi, ya'ni majbur emasligi ko'rsatib o'tildi. Bu bilan mana fuqarolikda fuqarolar bilan fuqarolar bo'ldimi, demak prokuror ishtiroki shart emas. Iqtisodiyda ikkala tomon ham yuridik shaxs bo'lganligi sababli unda ham ishtiroki ta'minlanishi shart emasligi ko'rsatildi. Xo'p, rahmat. Marhamat. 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 Hozir qamoq jazosi bo'yicha noto'g'ri tushuncha bo'lmasa kerak fuqarolarda. Shuning uchun men ham hozir jinoyat kodeksida 43-chi moddada asosiy jazo turlari sifatida qamoq jazosi bor va ozodlikdan mahrum qilish jazosi bor. Ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan shaxsga 4 ta koloniya turidan bittasi tanlanadi. Manzil koloniyasi, umum tartibli koloniya yoki qattiq rejimli yoki maxsus koloniyaga joylashtiriladi. Qamoq jazosi alohida jazo, uni muddati 1 oydan 6 oygacha edi. Va bu qamoq jazosiga hukm qilingan shaxs biron bir koloniyaga yuborilmasdan tergov izolyatorida yoki maxsus o'sha joylarda saqlanar edi va uni o'ziga xosligi boshqa
Turkumdagi xuddi shu jinoyat sodir etgan shaxslar bilan guruh-guruh bo'lib bir joyda muloqotga kirishmasdan alohida yakkalangan holatda kun davomida o'sha nechidir soat tashqariga chiqib boshqa paytda o'sha qorong'i xonada kamerada o'tkazish mumkin edi va bu uni ruhiyatiga juda qattiq ta'sir qilardi. Mana shu 6 oy qaysidir jihatdan 6 yilga tatishi mumkin edi. Mana shu jazodan voz kechildi. Sud hukmidan keyinmi? Sud hukmidan keyin 6 oy qamoq jazosi tayinlangan edi. Mutlaq mana shu jazo tizimidan voz kechildi. Ya'ni jazo tizimimizda bitta ozodlikdan mahrum qilish muqobil jazo turi bekor bo'ldi, qamoq jazosi. Bu fuqarolarning huquqlarini kafolatlovchi bir muhim qoida. Bundan tashqari bizning bir kishi 6 oy bitta xonada ana shunda ruhiy bosim, asosan ruhiy bosim ko'zlangan sobiq tuzum davridagi qolib ketgan jazo turi edi. Mana endi aytmoqchi bo'lganim, bizning qonunchiligimiz mutlaqo bekor qilindi. Mutlaqo bekor qilindi. Yo'q, umuman unaqa jazo hozir mamlakatimizda. Shuningdek, tugating. Yana moddiy qonunchiligimizga va protsessual qonunchiligimizga o'zgarish va qo'shimchalar kiritildi. Jinoyat kodeksida juda ko'p moddalarda ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lgan jazolar muqobil boshqa jazolarga jarima yoki axloq tuzash jazolari belgilanishi nazarda tutildi. Yoki protsessual qonunchiligimizdagi asosiy islohotlar o'sha shaxsni ushlab turish muddatini cheklash bilan bog'liq bo'lgan, sanksiya bilan bog'liq ko'p vakolatlarni prokuratura idoralaridan sudga o'tkazish bilan bog'liq jarayonlarni hammasi o'sha konstitutsiyadagi prinsip shaxsni habeas corpus instituti huquqini cheklash faqat sudni qarori bilan bo'lish kerak. Sud odillik mezonini belgilab beruvchi tashkilotligini qonunchiligimiz buni mana isbotlab turibdi. Shunga to'g'ri aytyapsiz, mana yaqinda bo'lgan selektorda ham bitta talab qo'yilyapti-da. Sud binosidan chiqqan odam endi hamma rozi bo'la olmaydi, chunki kimdir jinoyat qilib qo'ygan, kimdir adashgan, lekin ichida baribir u ham bu ham O'zbekistonda adolat bor ekan deb chiqib ketishdi-da. Mana sudyaning oldiga qanaqa ulug' qanaqa ezgu ish qo'yilgan. Shu bo'lsa hamma muammolar qonuniy yechimini topadi. Endi odam o'ldirgan ham astag'firulloh baribir u ham o'zini qaysidir ma'noda oqlashga urinadi. Hamma rozi bo'lmaydi, lekin xalq ko'rib bilgan xalq adolat borligiga qat'iy ishonish kerak. To'g'ri, sudda taraf bo'ladi, ikki taraf. Jang to'g'ri ma'noda qo'shtirnoq ichida jang bo'ladi. Albatta, ikkala tarafni bu sud hakamlik sudi emas. Yoki bir qaysidir ijtimoiy muammoni hal qilayotgan idora emaski, ikkala tarafni ham rozi qilib chiqarib yuboradigan. Albatta, bir taraf sud qaroridan rozi bo'ladi, jazo olgan taraf yoki uni da'vosi qanoatlantirilmagan taraf albatta suddan norozi bo'lib ketishi mumkin. Lekin adolatli qaror qabul qilinsa, har qanday holatda ham e'tiroz bildirgan shaxs ich-ichidan qaror to'g'ri bo'lganligini, adolatli bo'lganligini e'tirof etadi. Shu sababli sudlarga mana aytishim kerak, 2018 yilda muhtaram prezidentimizning qarorlari bilan sud qarori qabul qilingandan so'ng taraflarga qarorni tushuntirish vazifasi alohida band sifatida ketdi. Shu masala bo'yicha Oliy sudga bo'layotgan e'tirozlarning aksariyatida taraflar shunday fikr bildiryaptiki, sud tomonidan bizga qaror tushuntirilmadi atroflicha. Nega bunaqa qaror qabul qilindi, biz tushunmayapmiz. Shu sababli Oliy sudga keldik dedi. Shu qaror qabul qilingach, sudlar o'z qarorlarini hattoki soatlab tushuntirib berish amaliyotiga o'tildi. Va bu esa yuqori instansiyalarga bo'layotgan shikoyatlarni keskin qisqarishiga sabab bo'ldi. Albatta, sudya nimaga shunday yakuniy qarorga kelganligi, qaysi dalillar bilan bunday qarorni qabul qilganligini taraflarga asoslab, isbotlab tushuntirib bersa, har qanday holatda ham, har qanday sharoitda ham ikkala taraf ham shu qarordan rozi bo'ladi, hech bo'lmasa bir taraf rozi bo'ladi va adolatli ekanligi to'g'risida o'z ichki xulosasini beradi. Nimaga endi adolat deb aytilganda bu yerda ostida achchiq haqiqat ham bordi. Shunday. Chunki uzoq yillar oqlanmasa-da, keyingi yilda mana 700 qancha dedingiz? 700 dan ortiq bir yildami? 700 ta odam oqlansa, 780 bitta. 780 bitta. Odamlarda shunda oldin ishonch bo'lmaganda 781 odam eski mexanizm mavjud bo'lganda bular qamalgan bo'lar, ozodlikdan mahrum bo'lgan bo'lar, to'g'rimi? Balkin. Yo, balkin emas, chunki oldin bo'lmagan. Yoki boshqa jazo tayinlanardi. Yoki boshqa jazo tayinlanardi. Tayinlanardi, mana shuning uchun odamlarda hali bunga qat'iy ishonch endi paydo bo'lyapti-da. Oqlov instituti bitta biz nimaga savolni qo'ydik? Har bir odam ichida o'zi haq bo'lsa, farohaba ishonish kerak, men albatta oqlanib chiqaman deb. Marhamat. Demak, statistik ma'lumotlarga ko'ra 2018 yilda 867 ta, 2019 yilda 859 ta, 2020 yilda 781 ta shaxs oqlangan. Bu degani
cami 3 yıl devamında 2770'te şahs oklandı degan. Bularni zamirida nima o'tyapti? Demek bu zamirida hammasida amalga oshirilayotgan sud islohotlari. To'g'ri. Jumladan o'sha sudyalarimiz mustaqilligini ta'minlash maqsadida sudyalarning muddatlari 5 yillik, 10 yillik muddatsiz davr qilib belgilanganligi, ularning iqtisodiy ta'minoti, ya'ni moliyaviy ta'minoti hammasi bu Oliy sud huzuridagi moliyaviy ta'minlash departamentiga o'tkazilganligi. Bundan tashqari tergov instituti, qo'shimcha tergov qaytarish instituti bekor qilindi. Demak, ilgari agar sudya ishda kamchilik bo'ladigan bo'lsa, u delani tergov qaytarardi, qayta ko'rib chiqish uchun. Hozirgi kunda prezidentimiz tomonidan qo'yilgan talablar, bundan tashqari amalga oshirish islohotlari tufayli sudyalarimiz oqni-oq, qorani-qora deydigan bo'lishdi va sud protsessining o'zida shaxslarga nisbatan oqlov hukm chiqarish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Bundan tashqari shu yerga yana bir aniqlik kiritib keting, shoshmaylik, chunki vazifamiz amaldagi islohotlarni ko'rsatib isbotlab berishda endi bu. Xo'sh, mana ko'p keladi. Man deydi, bitta sud qaror chiqaradi, tumandikimi, shahardikimi, keyin u respublikaga keladi, respublika ko'rib chiqib yana qaytardi. Bizaga ham ko'p kelardi, go'yoki biza bir oliy sudni idorasida shu papka-papka kelardi. Mana shularga barham qanday berildi? Shuni aytib bering. Marhamat. Aytasiz. Marhamat, marhamat. Asosan siz gapirib o'tgan adolatda. Mana hozir aytib o'tyaptilar, tergov jarayoniga qaytarmaslik. Ya'niki hozir javob beraylik. Savolga javob bersinlar, yaxshiroq bo'lardi. Savolga javob bersin. Fikrlarim tugatsin. Siz ham qo'shiling. Ha, qo'shlamiz. Marhamat. Qo'shlamiz. Hozirgi paytda mana sud tergovi o'zi asoslangan holatlar bilan samaralarni gapirmayapmiz. Bizni islohotlarni samaralarni gapirib o'tishimiz kerak. Bu advokatimiz aniqlik bizaga yordamga chaqirganman, chunki men advokat sudya emasman. Ya, to'g'ri. Hozir juda katta islohotlar bir instansiya degan gaplar chiqyapti, to'g'rimi? Ashulani tushuntirib berishimiz kerak do'stlar. Sizga tushuntirsalar to'g'riroq bo'lardi-da. Nima demoqchi edingiz? Sizga to'g'riroq bo'lardi. Sudda aniqlangan holatlar bo'yicha oqlovlar bo'layotganini aytib o'tmoqchi edim. Marhamat. Mana sudlar faoliyati. Marhamat, marhamat, marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli teletomoshabinlar, mana shuni aytmoqchimanki, shu islohotlar davomida masalan aytdik, oqlandi, boshqa masalalarni aytyapmiz, lekin fuqarolik ishlarida ham ancha ishlar amalga oshirilgan. Bu deganimiz hozirgi kunda bir sud, bir instansiya amaliyoti yo'lga qo'yilgan, qonunchilikka o'zgartirish kiritilgan, lekin undan oldin ham 3 yil oldin boshlangan islohotlarimizda ham demak ishlarni bekor qilib yangidan ko'rishga yuborish amaliyoti bekor qilingan edi. Buni natijasida Oliy sudda o'rganilgan 90% ishlarga nuqta qo'yilgan. Demak, yoki sud qarori o'zgarish qoldirilgan, yoki sud qarori bekor qilib yangi qaror yoki o'zgartirilgan. Ya'ni, demak, yangidan ko'rishga pastki instansiya sudlariga yuborilmagan. Hozirgi kunda esa bitta sud bir instansiya bir sud bir instansiyada aynan bu islohotlar davomi sifatida o'ylaymanki, yanada sudda qarorlarning barqarorligi ta'minlanadi. Shuni bir sud bir instansiya endi xalqchil qilib tushuntiring. Bitta oddiy misol. Demak, marhamat. O'tgan yil mana 20-yil 24-chi iyulda yurtboshimiz farmoni qabul qilindi. Bunda sudlov samaradorligini oshirishga oid chora-tadbirlar to'g'risida farmoni qabul qilingan. Mazkur farmon asosida viloyat va unga tenglashtirilgan jinoyat, fuqarolik, iqtisodiy sudlar negizida umumiy yurisdiksiya sudlari tashkil qilindi. Va hozirgi kunda yanvar oyidan ular faoliyatini boshladi. Va shu yil yanvar oyidan boshlab bir sud bir instansiya tamoyili asosida va yurtboshimiz mazkur farmon asosida qonunlarga o'zgarishlar kiritildi va mazkur qonunlar asosida mana shu tamoyil asosida faoliyatni hozirgi kunda amalga oshiryapti. Bu nima degan bir sud bir instansiya? Bu tuman shahar sudlari tomonidan qabul qilingan sud qarorlari, hukm, ajrim qarorlar viloyat sudlaridagi apellyatsiya instansiyalari tomonidan ko'rib chiqiladi va agar apellyatsiya instansiyalari sud qaroridan norozi bo'lgan taqdirda Oliy sudga kassatsiya tartibida murojaat qilish tartibi o'rnatildi va Oliy sudda nazorat instansiyasi batamom tugatildi. Ilgari viloyat sudlarida nazorat instansiyasi mavjud edi va Oliy sud ham nazorat instansiyasi mavjud edi va bir-birini takrorlovchi bu instansiyalar bosqichma-bosqich tugatildi. Hozirgi kunga kelib batamom nazorat instansiyasi mavjud emas va 3 ta instansiya, birinchi instansiya, apellyatsiya va kassatsiya bosqichlarida sud qarorlariga baho beriladi. Demak, bu nimaga sabab bo'lyapti? Bu bevosita o'sha fuqarolarni yillab davomida ovoragarchilikka, sarsongarchilikka barham berilishiga sabab bo'ldi. Bu yana birinchi bir sud bir instansiya nima degani?
bu bir sud bir instansiya degani o'sha sud tomonidan masalan viloyat sudi bo'ladigan bo'lsa viloyat sud tomonidan ko'rilgan ishlar takroran yana shu sud tomonidan ko'rib chiqilishining oldini olish. Bu esa xolislik, adillik oldin ham o'sha viloyatda ko'rilgan ish nazorat tartibida shu viloyatda o'zida ko'rilardi. Viloyat sudida ham ko'rilgan ilgari nazorat tartibida. Ham apellyatsiya ham kassatsiya ham shu viloyat sudi tomonidan ko'rib chiqilgan. Va bular hozirgi kunda tartibga solinib, qonunlarimizga o'zgarishlar kiritilishi bilan birgalikda bir sud bir instansiya tamoyili asosida hozirgi kunda mana shu faoliyat yo'lga qo'yildi. Endi farmonda bitta juda muhim masala ko'tarilgan. Bu birinchi marta ko'tarilyapti. Bu yerda o'zi ikkita jumla ishlatilgan, ikkalasi ham birinchi marta. Birinchisi sudyalarning chin mustaqilligi. Buni biz qachon anglaymiz? Qachonki demak sudyalarning chin mustaqilligini ta'minlash degan ibora ishlatilyapti ekan, demak bu yo, bu demak bular tom ma'noda chin mustaqil bo'lishiga xalaqit beradigan omillar bo'lgan. Ikkinchisi bu yerda korrupsiyani oldini olish. Sud tizimida bu ham birinchi marta ishlatilyapti, chunki sud va korrupsiya degan tushunchalar o'zi bir-biriga bilasizki naqadar. Men avvalambor assalomu alaykum. Hozir bizga juda ham qiziqarli mavzu to'g'risida gapiryapmiz. Shuncha mana bir ikkiga sud islohoti to'g'risida gapirmoqchi edim. O'zi sud islohotining asosiy maqsadi nima? Sud islohotining asosiy maqsadi bu sud hokimiyatni tashkil qilish. Biz sud hokimiyatni e'tirof etdik konstitutsiyada, sudlar to'g'risida qonunda. Bizda 3 ta hokimiyat mavjud, bilasiz, tarmog'i. Qonunchilik, ijro va sud hokimiyati. Demak, sud hokimiyatini biz yuridik jihatdan e'lon qilgan bo'lsak, uni faktik jihatdan parvo qilish mana shu sud islohotiga yuklatilgan. Mana biz hozir hurmatli sudyamiz aytib o'tdilar va buni biz ko'p islohotlarning oxirgi yildagi islohotlarni aytib o'tishimiz mumkin. O'sha hali yuridik jamoatchilik aytib ayta olmagan islohotlar prezidentni tashabbusi bilan, davlatimiz boshlig'i tashabbusi bilan uzil-kesil hal etildi. Bularni hammasini artib o'tsak bo'ladi. Lekin sudning asosiy vazifasi nimadan iborat? Sudning asosiy vazifasi, sud hokimiyatining asosiy vazifasi bu inson huquqlarini himoya etish. Bu butun dunyoda e'tirof etiladi va sudning huquqlarini himoya etish qilish uchun biz shakli sud hokimiyatining shakli adil sudlovni amalga oshirish. Ya'ni biz inson huquqlarini himoya qilish, ya'ni fuqaroning huquq manfaatlarini himoya qilish uchun adil sudlov shaklida amalga oshiramiz. Adil sudlovni kim amalga oshiradi? Bizni sud hokimiyati vakili sudya. Mana qas aytdingiz, sudyaga xalaqit qiladigan narsalar bo'lish kerak emas. Hozir sud islohot orqali shu sudyaning mustaqilligi bo'lish uchun kafolatlar yaratilgan. Bu avvalambor siyosiy, ya'ni siyosiy partiyaga sudya a'zo bo'lish kerak emas, partiya unga ta'zi o'tkazish uchun. Iqtisodiy, ya'ni oxirgi paytda aytish kerakki, bu masala shu paytgacha ancha vaqtgacha hal qilinmagan bu sudyalarni moddiy sotsial ta'minot masalasi ko'rib chiqilgan. Ayniqsa sud faxriylarini ham ta'minot ko'rib chiqilgan. Bu demak iqtisodiy masalalar. Yana yuridik masalalar. Yuridik masala mana qonunchilikda huquqiy normalar mavjudki, ular sudyalarni tanlash, ozod qilish masalasi hammasi ko'rib chiqilgan. Ya'ni faqat shu normalar asosida biz sudyani tayinlaymiz va ishdan ozod etamiz. Ya'ni bu yerda kimdir xohlashi bo'yicha, kimdir kimga yoqmasa ishdan olib tashlash masalasi yo'q. Bu ham sudni kafolati, yuridik kafolati. Bu qonunda juda ham batafsil yoritilgan. Sudyani yuridik jihatdan kafolatlanishi va yana mana sudyalarimiz bilishadi, sudya immuniteti. Ya'ni sudyani masalan jinoiy javobgarlikka tortib hibsga olish uchun oliy sud plenumi roziligi bo'lishi kerak. Va shunga o'xshagan masalalar hal qilingan. Men aytmoqchimanki, mana shu masala hal qilingan paytda hozir sudyalar tomonidan mana aytib o'tdingiz, qarorni bekor bo'lish to'g'risida bizani mana shu masala o'rtaga qo'yildi. Bilasizmi, qarorni sud qarorini barqarorlik degan bir termin bor, bir institut bor. Buni mavzusi nimadan iborat? Ya'ni o'sha birinchi marta ko'rilgan sud qarori keyingi yuqori instansiyada ko'rib chiqib, o'z tasdig'ini topsa, ana o'shanda biz sudni qarorini barqarorligi to'g'risida gapiramiz. Ya'ni bu agar qaror bekor bo'lsa, taraflarda ishonchsiz bo'lishi mumkin, har xil gap so'zda bo'lishi mumkin. Mana shu yo'nalishda, menimcha hozir sud jamoati
e'tiborga qaratilgan va shu masala bo'yicha har doim ish olib borilgan. Shu sud qarorini barqarorligini ta'minlash. Chunki fuqaroga farqi yo'q. Mana fuqaro uning huquqlari, manfaatlari buzilgan bo'lsa, sudga murojaat qiladi. Mana hozir hurmatli sudyamiz fuqarolik ishlari to'g'risida gapirdilar. Jinoyat ishlari bo'yicha u qanaqadir jinoyat sodir etsa, o'zini sud ochuv sud jarayonida o'zini oqlaydi. Demak, fuqaro sudyalarga tom ma'nodagi chin mustaqilligi huquqiy tizim yaratilgan. Huquqiy tizim yaratilgan. Yaratildi. Demak, o'sha tashqi ta'sir qiluvchi omillar oldin 5 yilga yoqmasa olib tashlagan, to'g'rimi? Endi mayliga. Olib tashlash asoslari ham belgilangan qonunda qat'iy. O'sha asoslar bo'lsa-degina biz sudyani ishdan ozod qilishimiz mumkin. Ya'ni aytmoqchimanki, davlat tomonidan sud hokimiyatiga ishlash uchun uni asosiy vakillar sudlar ishlash uchun bir tizim yaratilgan, kafolatlar tizimi yaratilgan. Mana biz bilamizki, Angliyada hech kim, mutlaqo hech kim sudyaga telefon qilib ta'sir qilish yoki bir qandaydir vosita bilan ta'sir qilish degan tushunchani o'zi yo'q. Bizda ham hozir yozilgan konstitutsiyada ham sudlar amalda ham shuni endi mana hamma me'yoriy hujjatlar bor-ku. Amalda ham baralla ayta olamizmi? Bugun sudya mutlaqo mustaqil. Faqat va faqat qonun oldida u hozir mana shu sudyalar kengashi oldida mana shu sudyalar korpusini tashkil qilish masalasi turibdi. Bu juda ham muhim, jiddiy masala, ya'ni shu bizni talablarga javob etadigan sudyalarni tanlab joy-joyiga qo'yish. Bu juda ham muhim masala. Marhamat. Marhamat, marhamat, marhamat. Sudyalarni tanlash masalasida aynan hozir mana bir necha marotaba takrorladingiz, chinakam mustaqillik. Sudyaning o'zi chinakam mustaqilligini o'zi shunga tayyor bo'lish kerak. To'g'ri. Jinoyat, fuqarolik, iqtisodiy qonunchilikka kiritilayotgan o'zgarishlarni biz qo'llaveramiz sudya sifatida, lekin o'zimiz shunga tayyor bo'lmasak, mustaqilligimizni ta'minlay olmasak, bunga qonunlarni qo'llash samara bermaydi. 2017 yil 13 iyunda prezidentimiz bilan ilk bor uchrashuvda aytdilarki, chinakam mustaqil sudyalarni tayyorlash uchun ma'lum bir maktab kerak. Bu maktabni bugungi kunda 2019 yilda tashkil qilindi sudyalar oliy maktabi va sudyalar oliy maktabida bevosita ilk bor sudyalikka tayinlanadigan nomzodlar endi mana shu maktabda o'qitiladigan bo'ldi. Aynan shu maktabda o'qish jarayonida kasbiy etikasi, ya'ni sudyalarni ularga mustaqilligi, xalqaro miqyosda mustaqillik qanday bo'ladi? Sudya o'zini qanday tutish kerak? Sud zaliga kirganda xalq bilan muomala qilganda qanday fazilatlarga ega bo'lish kerak? Sudyani ijtimoiy tarmoqlarda ishtiroki qanday bo'ladi? Sudyalar odob-axloq kodeksining har bitta bandi bo'yicha sudya shunga tayyor bo'lish kerak. Shu jihatdan aytmoqchi edimki, bevosita mana sudyalar oliy maktabining tashkil etilishi munosabati bilan mana eng oxirgi mana joriy etiladigan prezident qaroriga asosan yangilik 2021 yil 1 fevraldan boshlab endilikda ilk bor sudyalikka tayinlanadigan sudyalarimiz nomzodlar internet orqali imtihonlari onlayn kuzatish imkoniyati bo'ladi. Bu ham mustaqillikning bitta belgisi. Boshlang'ichidan, ya'ni sudyani tayinlab joyga qo'yishdan oldin biz yonimizda turgan, masalan, ikkalamiz ham nomzod bo'ladigan bo'lsak, eng zo'ri kim bo'lsa, huquqiy jihatdan ham, ma'naviy jihatdan ham qanday bo'lsa, nafaqat uni bir-birimizga baho beramiz, balki buni kuzatish jarayonida qarindosh urug'lar, xalq buni kuzatadi, demak, korrupsiyaga aloqasi bormi, yo'qmi? Masalan, shu orqali, masalan, bilim saviyasi past yoki bo'lmasa talabga javob bermagan sudyani endi o'tkazib bo'lmaydi. Ana shu internet tarmog'i orqali onlayn kuzatish natijasi ham bu ham chinakam mustaqillikni belgilaydigan bitta prinsip sifatida belgilab berildi. Chunki endi sudyani qanday yashashini kechirasiz, uni yashirib bo'lmaydi. Uni hamma mahallada ko'radi. Marhamat. Assalomu alaykum. Avvalambor mana mustaqillik haqida gapiryapmiz. Sudyalarning mustaqilligi, chin mustaqillik haqida gapiryapmiz. Teletomoshabinlarda noto'g'ri tushuncha paydo bo'lmasligi tufayli bir narsani aytib o'tmoqchiman. Mustaqillik bilan birgalikda bugungi kunda o'sha islohotlarning samarasi natijasida sud tizimini oshkoraligi, ochiqligi ham, shaffofligi ham keng joriy qilinmoqda. Bu borada 2020 yilda fevral oyida Oliy sud plenum qarori qabul qilindi. Sud faoliyati bilan bog'liq ma'lumotlarni ommaviy axborot vositalariga u yoki bu ko'rinishda oshkor qilishi, sud protsesslarida ommaviy axborot vositalari, jurnalistlar, aktiv fuqarolar, bugungi kunda blogerlar deymiz, ularni qatnashishi yoki bo'lmasa mana bunga o'xshagan teleko'rsatuvlarda sudyalarni ishtirok etishi, bular hammasi o'sha mustaqillikni bir ko'rinishi, chin mustaqillikni ta'minlashni bir ko'rinishi. Zero ilgari sudyalar
televizyonda çıkışlara kana kadar çekilengen bugün bo'lishi mumkin. Bugungi kunda sudyalar bevosita o'sha turli xil ochiq muloqotlarda, telekursatuvlarda ishtirok etyapti. Bevosita axborotlarni beryapti. Sudyalarning oshkorligi, ochiqligi bu bugungi kunda juda ham mustaqillikni ta'minlab beradigan bir omil sifatida qaralish kerak deb o'ylaymiz. Bilasizmi, dunyodagi eng og'ir ish o'zimizda ham qadimda shunday qilargan qozi deyilgan bu sudyalik. Chet elda ham bu sudya bo'lish nihoyatda qiyinki, oldin juda ko'p odamlarga aytishgan, eskizi yo, men ertaga xudodan qo'rqaman degan bitta noto'g'ri qabul qilish. Shuning uchun bu borada gap so'z bo'lishi mumkin emas. Endi bu farmonda boshqa narsa nazarda tutilyapti. Bir narsani, demak, shu oshkoralik, ochiqlikni sud tizimini va umuman sud tizimiga daxldor tashkilotlarning ochiqligi va shaffofligini ta'minlash maqsadi ham uchun bugungi kunda sudyalar klubi ham tashkil qilindi. O'sha sudyalar klubida u yoki bu masalalar aynan sudyalarni qiziqtiradigan, ularni bezovta qiladigan bugungi kundagi dolzarb masalalar muhokama qilinishi borasida ham bu sudyalar klubi prezident tashabbusi bilan birinchi marta o'sha murojaat demak uchrashuvda bu fikr ilgari surilgan edi va sudyalar klubi bugungi kunda tashkil qilindi. Bu ham o'sha mustaqillikni ta'minlashni bir nima deymiz? Bir omili sifatida qaralishi kerakda bugungi kunda. Mana shu joylar. Endi bilasizmi, farmonda nima ko'proq chuqurroq ko'zda tutilgan? Sudyani o'zini chin mustaqilligini ta'minlash. Unga hech kim tashqaridan oldin siz bilasizku 5 yil bo'lsa salgina xato pato topilib u endi hisoblashishga majbur bo'lganday holatda bo'lganda hozir gap shunday bo'lsinki unga hech kim hech qachon bosim o'tkaza olmasin. Hozir teletomoshabinlar ko'rib o'tiribdi. Ular ham hayotni hozir juda ziyraklik bilan kuzatadi-da. Kecha ham mana selektorda prezidentimiz aytdi, qaysi sohanomaylar yuridik poydevor yaratildi. Juda ham mustahkam. Endi faqat uni hamma soha hayotga tatbiq qilish kerak. Chin mustaqilmi? Boya to'g'ri aytdingiz. Sudya o'zi uchun ham kurashish kerak. Sizga men jurnalistman, hokimman, kim bo'lishimdan qat'iy nazar men sizga ta'sir o'tkazishim mumkinligini xayolimga keltira olmasligim kerak. Shunday muhit bormi hozir? Sizga nisbatan o'zingiz shunday deya olasizmi? Albatta deya olamiz. Chunki hozirgi kunda mana aytayaptilar-ku, mana oshkoralik bo'yicha plenum qarorini qabul qilinishi sudyalar oshkoralik bu alohida narsa endi. Oshkoralik bu demokratik zarurat endi. Chunki hali paxta ishi davrida bilasizmi, qanaqa odamlarni qamagan, olib kelib yer to'laga kiritib domla bilasiz, qizingni olib kelaman, kelningni olib kelaman, xotiningni olib kelaman deb nechta odamni qamoqxonada o'lib ketdi. Uni ham biz hech qachon, demak, u paytlarda sudya ham bo'lgan, lekin kimdidir qo'lida qurol bo'lgan. Domla to'g'rimi yo noto'g'rimi? Buni hammamiz guvohi bo'lganmiz-ku. Marhamat, marhamat. Sudyani mustaqillik tushunchasi berilgan. Sudyalar odob-axloq kodeksi tasdiqlangan kengash tomonidan. Shunda bir moddasi bor, belgilangan. Sudyani mustaqillik qanday? Bu qanday amalga oshiriladi mustaqillik? Birinchi masala bu sudyani o'zi o'sha mustaqil bo'lishga munosib bo'lishi kerak. To'g'ri. Ya'ni yuksak bilimi, yuksak malakaga ega bo'lish kerak. Birinchidan. Endi shuni ega bo'lgandan keyin biz u mustaqilligini kafolatlashimiz kerak, himoya qilishimiz kerak. Shuning uchun mana 7-dekabrdagi farmonda shunday bir topshiriq berildiki, shu sudyani ishiga aralashganlik, mustaqil buzganlik javobgarlik kuchaytirish kerak. To'g'ri. Ya'ni kuchli emas hozir. Shuni kuchaytirsak, yanada mustaqil, chin mustaqillik mana shunda belgilanadi. Hozir savol qo'ydingiz, sudyalar o'zini mustaqil deb his qiladimi? Hamma sudya o'zini mustaqil his qiladi. Bu qonunda belgilangan, lekin ba'zi bir holatlar bo'lyapti. Yani ommaviy axborot vositalarida ko'ryapmiz, aralashganlik holatlari bor. Bir necha marta bo'ldi. Bu endi subyektiv holat. O'sha holatda kimdir qonunni bilmasligi va har bir holat bo'yicha sudyalarlik kengashi o'zining munosabatini bildirgan, tegishli chora-tadbirlar belgilangan bu bo'yicha. Hatto sudyalarni bir nimada bir qaysidir jarayonlarga gumondormi yo guvoh sifatida chaqirish ham hozir mumkin emasligi belgilab qo'yildi. Har xil endi farmonda demak, siz aytgan holatlar bo'yicha sudyani mustaqilligini ta'minlash va korrupsiyani oldini olish bo'yicha quyidagi vazifalar belgilangan. Birinchisi, o'sha siz aytib o'tgan o'sha sudyani tergov organlariga guvoh sifatida chaqiriladigan bo'lsa, endilikda tegishli malaka hay'atlarining roziligini chaqirilishi belgilab qo'yildi. Bundan tashqari bizda sudyalarlik kengashida endi kechirasiz, oldin nima guvoh sifatida chaqirish amaliyoti bo'lganmi? Demak,
Alohida tartib, ya'ni immunitet daxlsizligi huquqidan kelib chiqqan holda belgilanmagan edi. Shunday holatlar borki, bizdagi o'sha sudyalar oliy kengashining ma'lumotiga ko'ra, ayrim sudyalarimiz hatto tergov organiga borib kelganligini hech kim bilmagan, sudyadan boshqa. Ya'ni tergov organlari ularni chaqirib, kerak bo'lsa kuni bilan olib o'tirib, tazyiq o'tkazib, boshqa holatlar ham bo'lgan. Aynan. Endi mana endi u shuni oldini olish uchun mazkur farmonda shu narsa mustaqillanib qo'yildi. Endilikda agar sudyani tergov organlari chaqiradigan bo'lsa, tegishli malaka hay'atini roziligi olingan holda chaqiriladigan bo'ldi. Bu ham mustaqillikning bitta ko'rinishi. Korrupsiyani oldini olish masalasi bo'yicha bizda sud inspeksiyasi ilgari sudyalar daxlsizlik ta'minlash inspeksiyasi nomlangan bo'lsa, hozirgi kunda bu mutlaq yangi tizim tashkil qilindi, ya'ni sudyalar daxlsizligini ta'minlash va korrupsiyaga qarshi kurashish sud inspeksiyasi tashkil qilindi. Bu ham bevosita nafaqat boya aytgan hali mustaqillik, bundan tashqari sudyalarni korrupsiya holatlariga yo'l qo'ymaslik bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Kengash bo'yicha gapiradigan bo'lsak, mana 2020-yilda o'zida 3 ta mansabdor shaxsning sud faoliyatiga aralashganlik holati bo'yicha sudyalar oliy kengashi tomonidan xizmat tekshiruvi o'tkazildi. Va o'sha aralashgan mansabdor shaxslarga nisbatan ayrimlari ishda lavozimidan ketdi, ayrimlariga nisbatan intizomiy jazo choralari qo'llanildi. Tashqaridan aralashganmi yoki shu oliy sud tizimini ichkarisidanmi? Tashqaridan aralashgan holatlari bo'yicha. Siz aytgan o'sha hokim dediz boya, boshqa shaxslar dediz. Demak, bu holatlar bo'yicha tegishli choralar ko'rilmoqda. Bundan tashqari fuqarolarimiz sudyani adolatli deyish uchun sudyani qarori sifatli, qonuniy asosli bo'lsagina adolatli deyish mumkin. Shu maqsadda bugungi mavzumizga bag'ishlangan sudyalar klubida ham shu masala ko'tarilgan, ya'ni sudyalar klubi nima uchun tuzildi? Bu narsa o'sha fuqarolarimiz tomonidan haqli e'tirozlar bo'layotgan masalalar va yosh sudyalarimiz tomonidan qiynalayotgan masalalar bo'yicha, ya'ni sudya xato qilib qo'ysa, ertaga fuqaro noto'g'ri tushunishi mumkin. Shu narsani oldini olish maqsadida biz sudyalar klubi tashkil qilindi. Hozirgi kunda o'z faoliyatini olib bormoqda. Endi bu yerda farmonda umuman boshqa me'yoriy hujjatlarda ham mana menimcha fevral oyidan boshlandi shekilli sudyalarni adolatli va shaffof tanlash. Chunki korrupsiya qachon boshlangan? Eski zamonlarda o'sha hamma aytgandi qiladigan sovet davrida biz men paxta ishi bo'yicha shug'ullanganman-da, sudyaga ham borganman. Topshiriq bo'ldi, qamadik-da degan. Chunki shu topshiriqni bajarmaganlar ishdan bo'shatilgan. Mana ustoz juda yaxshi biladi. O'zi qamalib ketgan holatlar ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Hozir mana shunaqa siz aytgan adolatli, shaffof, fidoi, hatto psixologik portretini o'rganish ham farmonda bor. U ko'rsatilgan, u shizofrenik bo'lmasa kerak, birdan jahli chiqib ketib, shunda endi hamma bilan gaplashishga majburda sudya. Siz aytgan masala sudyalarning fazilatiga bog'liqda. Sudyalarni tanlash bu haqiqatan bir qiyin jarayon. Chunki biz hammamiz insonmiz. Mana o'z paytida Konfutsiy bilasiz, Xitoy falsofa bo'lgan davlat arbobi, u shu davlat tizimiga o'ziga yoshlarni tanlash uchun ikkita fazilatga e'tibor qilar ekan. Faqat ikkita: aqlli va qobiliyatli. Mana shu ikkita fazilat bo'yicha sud tizimi, ya'ni davlat tizimiga tanlar ekan. Endi u o'sha fikrlari, o'sha paytdagi qarashi. Lekin hozir mana hurmatli sudya ham aytib o'tdilar. Uchta fazilatlar ko'p bo'lish kerak sudyaning. To'g'rimi? Talablar ko'p. Lekin mening fikrimcha uchta fazilat juda ham muhim. Birinchi, bu albatta sudya muayyan bilimga ega bo'lish kerak. Ya'ni o'zini tanlagan sohasi bu iqtisodiy bo'ladimi, fuqarolikmi, u moddiy qonunlarni, protsessual qonunni yaxshi bilish kerak. Bazasi bo'lish kerak, bu birinchi. Ikkinchi fazilati, sudya oddiy so'zini aytganda bir jahildor inson bo'lish kerak emas, uni bag'ri keng bo'lish kerak. Chunki sudga fuqarolar kelgancha ko'p jarayonni o'tadi. Fuqarolik bo'yicha qo'shniga murojaat qiladi, tanish bilishiga, qarindoshiga. Oxiri shu bosqichlarni o'tib, shu o'rtadagi nizoni hal qila olmaganiga sudga keladi va asabiy holda keladi. Shuning uchun sudya xotirjamlik bilan uni muammolarini eshitib, hal qilishga tayyor bo'lish kerak. Va uchinchi fazilat, albatta sudya to'g'ri, halol, pok inson bo'lish kerak. Ya'ni uni ichki dunyosi boshqacha hal qilishga yo'l qo'ymaslik kerak. Unicha hali bir so'z bor, tabu, mumkinmas degan so'z bo'lish kerak. Mana shu uchta fazilat agar mujassam bo'lsa, men o'ylaymanki, shu bizada bizni talablarga javob beradigan sudyalar korpusi tanlash mumkin. To'g'ri, bu alohida bu muhim jarayon, buni talablari, ular hammasi ishlab chiqilgan, ko'rib chiqilgan, uni yana nima deydi, kengaytirish mumkin. Lekin mana shu uchta qisqacha aytgan oddiy so'z bilan uchta fazilatga
ega bo'lsa sudya o'zini ishlashga ham oson bo'ladi va kelgan fuqarolarga ham oson bo'ladi. Chunki fuqaro kelgandan keyin bilasizmi, uning ishi eng muhim. U oddiy ishmi, nikohni bekor qilishmi, aliment undirishmi yoki bir murakkab ishmi, uning uchun farqi yo'q. Bu sudga keldimi, ostonani o'tdimi, u uni masalasini eshitib chiqishni xohlaydi va e'tibor bilan eshitib chiqishni xohlaydi va agar shu narsani biz ta'minlasak, albatta fuqarolarning sudga munosabati o'zgaradi. Ya'ni hozir mana qilayotgan hamma sud islohotlar oxirgi shunga qaratilgan, bizni fuqarolarni, xalqimizni sudga munosabatini o'zgartirish. O'sha mana hozir so'rovnomani ham qo'ysa, hali ham odamlarda mana shu oqlov instituti, chunki ular ko'rganda sovet davrida yashaganlar ham juda ko'pda, 50% bo'lmasa ham bundan ko'proq. Keyin auf etish instituti, bu endi prezidentimiz, O'zbekiston Respublikasi prezidentini vakolatidan kelib chiqqan holatda, bu juda katta o'zgarish. Mana shularni ko'proq tushuntirishimiz kerak. Marhamat do'stim, mana yoshlardan ham eshitib ko'raylik. Sudyalarning faoliyati bo'yicha bir talab haqida aytildi. Sudyaning mustaqilligi va unga to'sqinlik qiluvchi holatlar. Hozirgi aytilgan fikrlarga qo'shilgan holda, agarda sudyalarimiz o'z ustida ishlab borilsa, mamlakatda amalda bo'lgan qonunchilikdan to'liq o'zlashtirib borishsa, deyarli sudyani mustaqilligiga to'sqinlik qiladigan asos yoki bir holat qolmadi. Faqatgina eski tizimdan qolgan ba'zi bir boshqa idora vakillarida bo'ladigan ma'muriy buyruqbozlik yoki o'zini iltimosi bilan ko'plab masalalarni noqonuniy ko'rinishlarda hal qilish xohishi qolganligini ko'rishimiz mumkin. Shaxsiy amaliyot yuzasidan qisqacha aytmoqchi edim, siz individual holat so'rayapsiz. 2009-yildan 2017-yilgacha oddiy xodim bo'lib, 17-yildan beri sudya sifatida faoliyat yurityapmiz. Oxirgi 4-5 yilda bo'layotgan islohotlarni ko'rishimiz mumkinki, barcha amalda bo'lgan holatlarning qonuniy asoslari belgilandiki, bundan keyin agarda sudya o'z ustida ishlasa, hech qanday unga hech kim to'sqinlik qila olmaydi. Misol sifatida aytishim mumkin, qamoqqa olish to'g'risidagi ehtiyot chorasini qo'llash masalasi. Bu ya'ni o'sha dela jinoyat ishi tergov vaqtida shaxsni qamab qo'yishi deyiladi. Ba'zi ishlarimiz bor, jinoyat protsessual kodeksining 242-3 moddalarida belgilab qo'yilgan qaysi ishlarga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llaniladi, qaysilariga nisbatan qo'llanilmaydi. Lekin hali ham o'sha eski tizimda elementlari saqlangan ba'zi ishlar bor. Ular so'raydiki, asos bo'lmasa ham shaxsga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasini qo'llashni va telefon orqali bo'ladimi, boshqa ko'rinishda bo'ladimi, suddan o'zini iltimosnomasini qanoatlantirish so'raydi. Endi biz ham hozir so'rovnoma yuborganmiz, ba'zi masalalar bo'yicha, men aytmoqchimanki, gat qo'limizga olmaguncha bir nima deyishimiz qiyin. Sudyaning mustaqilligi haqida aytilyapti-da. Mana shu joyda ham sudya mustaqil o'zi qaror qabul qiladi. U boshqa sohadan talab qilishadimi, yo'qmi? Hatto shunday holatlar bo'lganki, qamoq qolish ehtiyot chorasini rad qilganda sudlanuvchi o'zi kutmagan. Uni huquqshunosi bor, ya'ni advokati, himoyachisi bor. Undan so'ragan. Ular sud organi tomonidan o'sha iltimosnoma qanoatlantirilishiga ishonib, o'sha kiyimlarigacha, oziq-ovqatlarigacha tayyorlab turibdi-da, bo'ldi siz chiqasiz, sizga nisbatan uy qamog'i yoki boshqa yengilroq ehtiyot chorasi qo'llanildi deganda, o'shanga ishonmasdan chiqib ketgan holatlar. Sudlarga bo'lgan Farruh opa to'g'ri aytdi, ishonchni kuchaytirish uchun ham ko'p mehnat. Mana sizga savol. Mana hozir biz jonli efirdamiz. Asosiy maqsad sudyani ham asosiy ishi xalqni rozi qilishda, to'g'rimi? Hozir mana sizga o'xshagan yoshlar, bilimi bo'lsa, lekin tanishi bo'lmasa, amali bo'lmasa, bir oddiy bir ishchi, dehqon oilasidan deymizmi, oddiy bir o'qituvchi oilasidan bo'lsa, bemalol kuchli bilimga ega bo'lgan odam shu talablardan javob bersa sudya bo'lib ketaveradimi yoki hali ham baribir nimadir to'sqinlar bormi? Albatta, sudya bo'lish ehtimoli haqida aytyapsiz. Bu 5 yil huquqni muhofaza qiluvchi idoralarda faoliyat ko'rsatgan va o'zini halolligi, pokligi, bundan tashqari yana bir talab aytilmadi, nuqsonsiz obro' e'tiborga ega bo'lgan shaxslar keyinchalik sudyalar oliy kengashida imtihonidan, ya'ni bu imtihon ham ochiq monitoring tarzida o'tkazilmoqda. Hech qanday bu yerda shubhali yoki bir ko'rimsiz bir faktor yo'qki, uni sudyaligiga to'sqinlik qilsa. Bu o'sha nomzodga qo'yilgan talablar mavjud. Uning o'zi barcha talablarga javob berishi kerak. Bundan tashqari, u o'zini ish faoliyatida ham, avvalgi ish joyida ham
nuqsonsiz obro e'tiborga ega bo'lish kerak. Bu qat'iy shu tartib hozir ishlayapti. Ishlayapti bu. Bu endi ishlayotgan bo'lsa marhamat, bu juda katta g'alaba. Ayniqsa uni korrupsiyaga aloqasi bor yo'qligi ham ko'riladimi? Endi bana domla biladi, eski zamonlarda bilasiz, u oilaviy an'ana edi, to'g'rimi domla? Balonchani o'g'li bo'lsa o'sha sohadan ketgan, hayotini ham bilamiz endi. Marhamat. Qo'shimcha tariqasida shuni aytmoqchi edim. Prezidentimiz shu farmonlaridan keyin, demak, sud tizimida amalga oshirayotgan islohotlar qatorida, demak, sudyalar nomzodini tayinlovchi maktab, oliy sudyalar oliy maktabi tashkil qilingan. Aynan mana shu maktabni bir yillik o'quvini tamomlab, diplomni qo'lga kiritgan nomzodlar sudyalik shtatlariga bo'sh o'rinlarga internet orqali e'lon qilinadi. Sudyalar oliy kengash tomonidan mana shu nomzodlardan o'zlari shu o'ringa nomzodni qo'ymoqchi bo'lgan xohlovchi nomzodlar, bitiruvchilar, ya'ni magistratura tinglovchilari o'z nomzodlarini qo'yishadi. Va ular demak oliy sudyalar oliy maktabi sudyalar oliy kengash tomonidan suhbatga chaqirilib, mana shu kengash a'zolar tomonidan bilet tariqasida savol-javoblardan o'tishadi. Albatta, hozir mana oxirgi prezidentimizning farmonlariga ko'ra mana shu tanlovni ham internet orqali onlayn o'tkazish ko'rsatildi. Bu nima degani? Demak, uni ota-onalari ko'rib turadi, uni do'stlari ko'rib turadi, uni hamkasblari ko'rib turadi birga ishlagan. Demak, u haqiqatdan o'z bilimi butun xalq ko'r internet orqali ko'rib turadi. Demak, u o'z bilimi kuchli bo'lsa, o'zi shu sudyalikka tayyor bo'lsa, ya'ni u 1 yil o'qigan-ku, ularga shu soha shu yo'nalish bo'yicha ham darslar o'tilgan bo'ladi. Ana shu bilimi jihatdan va boshqa xislatlari jihatdan ustun bo'lgan nomzod, demak, sudyalikka sudyalar oliy kengash tomonidan a'zolar tomonidan tanlanadi. Ya'ni bu nima demoqchiman? Qarindoshlari, yaqin tomonidan yo'l ochib bersak bo'ldi. Endi oldin mayli. Hammamiz bilamiz, endi mana so'rovnomani qarang, atigi 10% odam hali ishonch yo'q, lekin 231-200 dan ortiq odam qarang, ishonch paydo bo'lgan, oqlov, qo'llab-quvvatlaymiz, avf etish instituti. Demak, odam agar shu avf etilgan va oqlanganlar ham bir marta o'zlari qo'llab-quvvatlab olganda juda ham bir ajoyib bo'lardi, odamlarda bir pozitiv kayfiyat paydo bo'lardi. Albatta, hozir uzr, mana qisqagina reklamamiz bor ekan, keyin ochiq muloqotimiz davom ettiramiz. Marhamat, hozir tanaffus payti, sudyalar klubi mavzudan chetlashmaylik dedi, lekin biz uchun eng muhim mavzu o'sha halol sudyalar tanlansa, joy-joyiga qo'yilsa, hamma muammo hal bo'ladi. Xo'p, mana sudyalar klubi, bu mavzuga qaytamiz. Bular qanaqa ta'sir ko'rsatadi mana shu ezgu jarayonga, adil sudlovni amalga oshirishga? Marhamat. Biz suhbatimiz boshlanishidan mana mantiqiy kelyapti bu suhbatimiz, mana shu sudyalar klubini tashkil qilinishi qanchalik dolzarb masala. Mana sudyaning bilimini, kasbiy malakasini oshirishimiz kerak degan maqsad qo'ydik, vazifa qo'ydik. Shunday farmonda, 7-dekabrdagi farmonda, 61/27 sonli farmonda sudyalar klubi tashkil etish masalasi qo'yildi. Qo'yilgan. 7-yanvar kuni kengash tomonidan klub nizomi tasdiqlandi, mas'ul a'zolar tarkibi tasdiqlandi, boshqaruvchisi, hududiy vakillar mana faoliyatni boshladi 7-yanvarda. Biz bu yerda bir nechta platformalarimiz bor ishlaydigan klubda. Maqsad klubni tashkil qilish. Mana birinchisi bilimini, malakasini oshirish bo'lsa, keyingisi sudya qonunni qo'llashda har xil muammolarga duch keladi. Chunki sudya ham inson. Qonunlarimiz juda ham ko'p. Normativ hujjatlar ko'p, uni yoddan bilib bo'lmaydi. Qonun osti hujjatlar undan ham ko'p. Juda ham ko'p. Shuning uchun har xil masala bo'lishi mumkin. Masalan, hozirgacha o'sha ustoz-shogird instituti bor, ishlab kelyapti. Biz lekin shu narsani yana kengaytirdik. Buni kengaytirib bir sudyalar uchun muloqot maydonini yaratdik. Muloqot maydoni. Ya'ni onlayn tarzda sudyalar forumi ishga tushgan. Hamma sudya a'zo klubga, o'sha forumga kirib, o'zini nima qiynasa, o'sha ko'rayotgan ishi bo'yicha nima savoli bo'lsa, savolni beradi va boshqa malakali, tajribali sudyalardan javobini oladi. Onlayn masofaviy tarzda. Ya'ni yig'ilish qilib, mana pandemiya davrida o'quv seminar qilib boshqa qilmaymiz-da, mana onlayn tarzda yig'ilib, forumda, mana onlayn forumda
bo'limni tashkil qilganmiz. Hamma soha bo'yicha, hamma yo'nalish aynan o'sha moddiy protsessual qonunni qo'llash bo'yicha yoki mana odob axloq qoidalarini muayyan vaziyatda qo'llash bo'yicha tushuntirishlar berish mumkin. Odob axloq qoidalari deganda biz nimani tushunishimiz kerak? Odob axloq kodeksi bor, tasdiqlangan. Sudyalar oliy kengashi tasdiqlagan. U yerda sudya qanday xatti-harakat qilish kerak? Xizmat davrida qanday harakat qilish kerak ish bo'yicha va xizmatdan tashqari qanday xatti-harakat qilish kerak? Hammasi belgilangan qoidalar. O'sha qoidalarni masalan sudyalar qaysidir holatini tushunmasligi mumkin, qandaydir vaziyat bo'lishi mumkin. O'zidan ketib qolishi mumkin ba'zilari hayotda. So'raydi, masalan, mana shu holat sudyalar odob axloq qoidalariga zidmi yoki zid emasmi? Yoki tushunmayapsiz shu joyini. Mana har xil holatlar bo'ldi, mana sudyalarga tahdid qilish holatlari bo'ldi. Sudyaning o'zining xatti-harakatini biz shu forumda muhokama qildik. Qanchalik qanday harakat qilish kerak edi? Masalan, sudda tartibsizlik bo'ldi-da bir-ikkita sudlarda. Shunda sudya o'zini qanday tutish kerak? Kerak, to'g'ri. Shunga tavsiyalar berishdi mana sudyalar. Mana shu forum doirasida bo'ldi. Hozirgacha mana ertaga 1 oy bo'ladi forum ishlaganiga. Shu 1 oyda ichida mana 2000 dan ziyod xabar yozildi forum ichida. 500 ga yaqin mavzular ochildi muhokama qilish uchun. 80% dan ziyod sudyalar faol ishtirok etyapti forumda, juda katta qismi va biz so'raganimizda hamma sudyaga ma'qul keladi. Mana sudyalar ham o'zlarining fikrini bildirishadi. Ko'rsatgan gaplarni haqiqatan mana Quddus aka hozirgi faoliyat ko'rsatgan sudyalarning 60% ga yaqini ilk bor tayinlangan yosh sudyalar. Ularga albatta maktab kerak. Albatta. Malakani oshirish tizimi yo'lga qo'yilgan. Himoya ham kerak ularga. Lekin u ketma-ketlikda reja asosida. Biroq mana nima ish faoliyati davom etadi. Shunaqa bir ehtiyoj bo'ldiki, xuddi advokatlar ijtimoiy tarmoqlarda o'zini guruhini ochib olib muhokama qilishadi forumda, adliya prokuratura sohasi. Lekin sud tizimi shunaqa konservativ tizim o'ylashadiki, haqiqatan etika qoidalarimizni ijtimoiy tarmoqlarda muhokamalarda har xil fikr bildirishga cheklovlarimiz bor. Misol uchun O'zbekiston Respublikasi nomidan ish yuritgandan keyin har bir gapni o'ylab gapirasiz. Yoki subordinatsiyaga shunaqa qat'iy rioya qilinadiki, tepadagi ustozlardan ruxsat so'ragashga, nima, maslahat so'ragan andisha qilinadi. Biroq mana bu muloqot maydoni, onlayn forum yaratilgani bu barcha sudyalarga o'sha shifrlangan, ya'ni o'zining ism familiyasi ko'rsatilmagan holda fikr, mulohaza so'rash, maslahat olish, o'zim takliflarni kiritish imkoniyatini yaratib berdi. Buni bir onlayn virtual maktab, malaka oshirish maktabi desak mubolag'a bo'lmaydi. Gohida u yoki bu masalada sudyalarga amaliyotdan takliflar beringlar, yo muammolarni beringlar desak, vaziyat kelganda vaqt topolmay qolsa yoki qiynalib qolishadi. Biroq mana amaliyotda kundalik faoliyatda uchraydigan muammolarni o'sha hamma o'zining kitobchasini chetiga yozib qo'yadi-da, qolib ketish holatlari ham bo'ladi. Bu forum esa har bir kundalik faoliyatda uchragan muammoni taklif sifatida kiritib borish yoki bo'lmasa bu bo'yicha ko'pchilikning fikrini olish imkoniyatini yaratib berdi. Mana o'zim misolda aytadigan bo'lsak, fuqarolik munosabatlar juda keng. Mana yaqinda bir shunaqa masala tashaldiki, O'zbekistondagi ota chet elda yashayotgan onasi bilan yashayotgan bolasi bilan ko'rishish tartibini belgilash masalasini qaysi sud ko'rib berish kerak? Qonunchilikka ko'ra javobgar, ya'ni shu chet el sudi yashab turgan sud. Biroq har bir davlat bilan munosabatimiz yo'lga qo'yilmagan. U O'zbekistonda ko'rib beraylik desak, u davlat bizning qarorimiz tan oladimi yo'qmi? Demak, mana shunaqa muammolarni hal qilishda ko'rindiki, qonunchilik problemlar, muammolar haqiqatan ko'rinib turibdi va mas'ul sudyalar guruhi bosh qotirib, yosh sudyalarga qanday yechim top berish kerak ekan? O'zimiz bir muammolarni hal qilib beraylik degan maqsadda bir kundalik ishlaydigan bir jonli muloqot maydoni yaratildi. Endi sudyalar asosan o'zini malakasini oshirish, muammolar bo'lsa o'zaro yig'ilib katta bir hamjamiyat to'plandi. Bizda sudyalar nizoli kazusli masalalarni konsilium qilib hal qilish juda yaxshi ko'ramiz bahslashib. Haqiqat bahsda ro'yobga chiqadi, lekin tor doirada buni imkoni bo'lardi. Oliy sud rahbariyati bilan seminar asosida bir masalada, lekin bu shunday imkoniyat yaratib berdiki, kuniga ayni hozir kundagi muammoingizni o'rtaga tashlash va uni yechimini topish, ko'pchilikning fikrini olish, takliflarni berish. Mana bugun kunga kelib 1400 dan yaqin a'zo bo'pti. O'zi 1 oy bo'ldi tashkilatilganiga. Demak, bu sudyalar shunchalik ichida to'lib toshib turgan fikrlari bor ekanki, masalalari shunaqa bir jonli faoliyatni ko'rsatib kelyapti. Masalalar ham 440 dan ortiq. Shundan kelib chiqib, kelgusida qaysi masalada seminar qo'yish kerak? Qaysi masalada sudyalarni o'qitish kerak? Ular qaysi masalada qiynalayotganligini ko'rib turibmiz. Shuning uchun bu eng katta yutuqlarimizdan bo'ldi bugun kunda deb aytaman. Juda ko'p holatlarda mana to'g'ri aytdingiz, juda ham qonunlar ko'p. Qonun osti hujjatlar undan ham ko'p.
endi ko'p marta aytilyapti, ba'zida ishlamaydigan qonunlarni ham soni ancha talaygina deb aytilyapti. Keyin lazeyki deydimi, tirqishlar ham ko'p. Buni qanday pirovardida odamlar qiynalib qolyapti. Chunki mana shunda yozilgan deydi, bunday deydi. Sizlar keskin bir talab qo'ya olasizlarmi? Mana bu qonunni adolatli qilib qo'yinglar. Bizaga shu xalaqit beryapti. Nimaga masalan odamlar shunchalik ijtimoiy tarmoqlarda gapingizni bo'laman, qarang. Marhamat. Qonunni tushunish ham har xil bo'lar ekan. Bizda protsessual qonunchilikda bor, qonunni noto'g'ri talqin qilish ham bir noto'g'ri qaror kelib chiqsa, agar uni bekor qilishga asos bo'ladi. Talqin qilish ham har xil bo'lar ekan. Shuning uchun Oliy sud doim bizga muntazam ravishda u yoki bu masalada mana plenum qarorlari ishlab chiqib, to'g'ri tushuninglar, qonunni ham to'g'ri qo'llanglar degan tavsiyalarni berib boradi. Lekin bu rasmiy hujjat. Gohida o'sha rasmiy hujjatni kutib tura olmaydigan vaziyat bo'ladi. O'shanda sudyalar shu forumga ustozlarga maslahat so'ragan, fikr so'ragan, shu qonunni qanday qo'llashimiz kerak, qanday tushunish lozim degan masalalarda aynan mana shu forum juda qo'l kelib turibdi bugungi kunda. Marhamat. Aytib o'tib ketdingizki, o'sha qonunlarni amaliyotda qo'llash masalasidan. O'zingiz har bir masalada ko'targaningizda bir narsani ta'kidlab o'tasizki, ilm bu ummon. Uni cheki yo'q. Hech kim bu narsani oxiriga yeta olmaydi. Sudyalar ham mana shu xalqni, mana shu yurtni farzandi. To'g'ri. Mana shu yurtdagi qonunchilikni to'g'ri qo'llanilishi, uni to'g'ri talqin qilishida o'zaro bahs, munozaraga kirib boradigan bir forum sifatida shakllantirildi bu. Navoiyning bir so'zi bor-ku. Hadiga bilmaganni so'rab o'rgangan olim, orlanib so'ramagan o'ziga zolim. Har bir sudya ham mana shu forumda hozir aynan qaysi hududda, hududlarimiz ham hammasi bir-biriga kontingentlari bog'liq emas. Qaysidir hududda, qaysidir normativ huquqiy hujjatda qaysidir tushunmovchiliklar mavjud. Ana shu normativ huquqiy hujjatlardagi va qonunlardagi tushunmovchiliklarni o'zaro bahs munozara maydoniga aylantirgan bu forum tashkil etildi. Bu forumda biz shogirdlar, ya'ni yosh sudyalar ustozlardan o'zimizni to'g'ridan-to'g'ri so'ra olmaydigan savollarimizni, to'g'ridan-to'g'ri bera olmaydigan savollarimizni mana yuqorida ham aytib o'tishki, ustoz shogird an'anasi sudlarda shakllantirilgan bo'lsa-da, lekin aynan o'sha ustozni etagidan hamisha tutib bir savolni so'rab yurishingiz qiyin. Lekin bu forumda juda ham ko'p ustozlar, faxrli insonlarimiz o'zlarining fikrlarini bildirib o'tadilar. Ana o'shalardan shakllanib har bir sudya o'zini fikriga ega bo'ladi keyinchalik. Endi mana siz yoshsiz, mana xudoga shukr o'zi bugun bu yil yoshlarni qo'llab-quvvatlash, aholi salomatligini mustahkamlash yili ularga qancha ko'p imkoniyatlar ochib berilsa, shuncha mamlakatimiz tezroq taraqqiy etadi. Chunki bu yangi avlod vakillarida sizning nazaringizda O'zbekistonda mana shu odil sudlovni amalga oshirishga nima xalaqit beryapti deb o'ylaysiz? Mana xuddi hujjatlarimiz bor, farmonlar bor, qarorlar bor, aholi kutayapti. Sizning shaxsiy fikringiz. Men palon odamga nisbatan nohaq sudlov qabul qilin demoqchi emasman. Hamma rozi bo'lsin mana. Chet elda sud qabul qildimi Angliyani? Men ko'p misol keltiraman. Dunyodagi eng oliy sudlov 16-asrda qaror topgan. Hammasi rozi, sudlashadi, advokati bor, lekin hamma Angliyada ishonadi shunga. Marhamat. Nima deb o'ylaysiz? Yuqorida ustozimiz aytib o'tib ketdilar bu fikrni. Har bir sudya o'zi chinakam mustaqil bo'lsagina sudya sifatida shakllana olishini. Demak, siz aytayotgan omillarda uning chinakam mustaqilligi, o'ziga nisbatan mustaqilligi shakllanmagan bo'lishi mumkin. Lekin hozirgi kundagi aksariyat sudyalarimizda chinakam mustaqilligi mavjud va biz yosh sudyalar uchun yaratib berilgan barcha sharoitlarda sudyalar chinakam mustaqil deb ayta olaman. Demak, sizga hozir men aniqlab olayda, ko'pincha aytadi, sudyalar endi so'z erkinligi bizani ham rosa tanqid qilishadi va to'g'ri tanqid qilishadi. Bu shunaqa demokratiya shunaqa bo'lar ekan, deb ko'nikib ketamiz. Sudyalar mustaqil emas, sudyalarga kimdir telefon qiladi, kimdir bosim o'tkazadi deb eski davrlardan qolib ketgan. Endi men biz ustoz bilan biramiz, paxta davri 500 ta odam shu tumandan qamaysan, 600 ta odam bu tumandan qamaysan degan ko'rsatmalar bo'lgan. U farqi yo'q, brigadirmi u, cho'ponmi olib borib qamayvergan. Tomla to'g'rimi yo gapini o'tirib? Hozir mana shular savolingizga men javob bersam maylimi? Marhamat.
Az savolis kuyuda geçe bo'ldi da nima uchun odil sudlovni ta'minlay olmayapmiz. Bu fikr sizda qayerdan paydo bo'lganini biz aniq bilmaymiz, lekin bu fikringizdan kelishmagan bo'lardik. Aytdim. Zero. Xursand bo'laman. Zero nima uchun? Odil sudlovni sud tizimi amalga oshiryapti va ta'minlab beryapti. Konstitutsiyamizni 4 ta prinsipidan biri qonun ustuvorligi. Shu qonun ustuvorligi nafaqat sud tizimi uchun, balki shu jamiyatda yashayotgan fuqarolar uchun ham majbur. Ya'ni sud chiqargan qarorni hurmat qilib, bu qonun ustuvorligi ta'minlandi degan nuqtai nazardan unga yondasha bilish ham kerak. O'shandagina haqiqatdan adil sudlov amalga oshirilgan bo'ladi. Yana bir tomoni, sud tizimida, sud ishlarida ikki tomon bor. Bir tomoni agar qanoatlantirilgan sud hukmidan yo qarordan rozi bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi tomoni baribir norozi bo'ladi. Shu tomonni ham inobatga olish kerak. Albatta. Bu ikki tomonlama yondashuv bo'ladi. Lekin qonun ustuvorligi prinsipi ham sud tizimiga, ham fuqarolarga, umuman jamiyatga, barchaga taalluqli bo'ladi. Shu narsani hurmat ham qilish kerak. Bo'ldi. Marhamat. Men vazifam shu savollar qo'yib aniqlab olish. Hozirda siz adil sudlov to'la ta'minlanyapti desangiz, mana yosh iqtidorli yigitsiz. Men juda xursand bo'laman. Boshim osmonga yetadi. Gaplariga men qisqacha adolat ta'minlanyaptimi dedingiz-ku? Jinoyat protsessual kodeksida bitta tushuncha bor-da. Hamma qonun huquqiy hujjat qonuniy bo'lishi mumkin harakat, lekin adolatsiz bo'lishi mumkin. Shuning uchun jazo me'yori jinoyat kodeksida belgilangan. Masalan, 5 yildan 15 yilga, 10 yildan 15 yilgacha yoki umrbod-a. Lekin qaysidir jinoyat sodir etganlik uchun retsidivistga boshqa jazo tayinlaysiz. Birinchi marta jinoyat sodir etayotgan shaxsga individual xususiyatdan kelib chiqqan holda boshqa jazo tayinlaysiz. To'g'rimi yo'qmi? Lekin har qanday holatda ham shu shaxsga agar 15 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlasangiz, qonuniy bo'ladi. Lekin adolatli bo'lmaydi. Adolatli bo'lish uchun asl holatga mos tushish kerak. Uni individual xususiyatlari inobatga olinishi kerak. To'g'rimi? Shuning uchun qonun aytayaptiki, jinoyat protsessual kodeksi sudya ishni har tomonlama ko'rish paytida qonun hujjatlariga to'laligi, yetarliligi dalillar amal qilgan holda ichki ishonchiga asoslangan holda qaror qabul qiladi dedi. Shunda ham shu yerda ham qonun ichki ishonchni insonni, sudyani vijdonini, bilimini, darajasini bosh mezon qilib belgilayapti. Shu maqsadda mana bu tashkil etilgan yangi sudyalar klubi. Bugungi kunda mana aytishim kerak, Quddus aka, xuddi siz 3 yil oldin munosabat ko'rsatuvida bitta ismlarini aytmayman, jurnalistimiz savol beruvdi. Sudya bilan ustoz shogird tizimi to'g'risida gapirsa, iye, sudyaga ham ustoz kerakmi? U mukammal bilim sohibi bo'lishi kerak, qaror qabul qilinadi deydi. Hammada har xil fikrda. Ha, mana bu yerda qarorda aytilyaptiki, moddiy va protsessual qonun hujjatlarini tushuntirish bo'yicha deyilyapti. Mana yuqorida to'g'ri ta'kidlandi. Har bir yo'nalish bo'yicha klubda alohida platforma tashkil etildi. Mana oddiy misol, bir yil davomida qabul qilinayotgan hukumat darajasidagi normativ huquqiy hujjatlar yil kunlardan ko'p. Bir yil 365 kun bo'lsa, 365 dan ko'p qaror, farmon va farmoyishlar qabul qilinadi. Vazirlik va davlat idoralarining huquqiy hujjatlarini sanamasak ham bo'ladi. Juda ham katta hajm. Buni doim yodda saqlab turish mumkin emas. Yoki sudyadan hech qachon qonun hujjatini yoddan bilib unga reaksiya munosabat bildirish vazifasi qo'yilmagan. Shu sababli u ham inson, u ham adashishi mumkin. To'g'ri. U ham qaysi bir kazusni, masalani yechishda yordamga, to'g'ri yo'nalishga muhtoj bo'ladi. Shu maqsadda mana bu platforma tashkil etildi. Mani o'zim kirib bir necha moddalar bo'yicha o'zimni o'rtaga tashlangan kazusga munosabatimni bildirdim. Eng qizig'i bilasizmi nima? Sudyalar yo'l qo'yadigan muammolar, xatoliklar yoki qonunni noto'g'ri tushunayotgan holatlar mamlakatda hamma hududlaridagi sudyalarda aynan bir xil bo'ladi ko'pincha holatda. Qaysiki yangi qonun hujjati qabul qilinsa yoki moddaga o'zgarish kiritilsa, hali Oliy sud plenum qarori yuqorida ta'kidlangandek bu bo'yicha qabul qilinmadi. Platformaga murojaat qilasiz. Shunaqa bir sara fikrlari ko'rasiz sudyalar tomonidan. Sudya bo'lish uchun shaxs doim izlanishda bo'lishi kerak. Doim qonun hujjatlarini o'rganish kerak va juda ham ko'p bilimga ega bo'lish kerak. Nimaga? Adolat deb boya yuqorida aytdingiz-ku. Husayn Voiz Koshfining bitta gapi bor. Adolat deydi. Shunday buyuk ne'matki, agar sen bitta 1 soat adolat qilsang, butun jamiyatga adolat qilgan bo'lasan deydi. Bitta sudya qaysidir qarorni qabul qilsa, u o'sha jamiyatdagi juda ko'p odamlarga foydasi, nafi tegadi. O'zi bilgan holda, bilmagan holda. Shuning uchun yuqorida ustozimiz to'g'ri fikrni aytdi. Sudya sabrli, bardoshli, g'azab qilmaydigan bo'lish kerak deyildi. Haliga
Hazır, bitta misol aytaman. Hazrat Ali jangga kirgan paytida bir qilich bilan bir shaxsni yovlashgan shaxsni o'ldirayotgan paytda boyagi shaxs Hazrat Ali'ni yuzlariga haqorat bilan turib olgan ekan. Shunda u kishi qilichlarini joyiga solib orqaga qarab qaytib ketayotganda haligi dushman aytgan ekan. Nega u ish qilding? Sen bilan qariyb shuncha muddat jang qildik, meni o'ldirishing kerak edi. O'ldirmading desa, agar men seni hozir o'ldirsam nafsim uchun, g'azabim uchun o'ldirgan bo'lardim. Ha, tuflaganing uchun. Tuflaganing uchun. Dushmanliging uchun emas. Ma, dushmanliging uchun emas, asl maqsad uchun emas. Shuning uchun ham sudya qaror qabul qilayotganda, mani nazarimda hech qachon emotsiyaga yoki bir shaxs unga nisbatan o'sha protsess ishtirokchilari tomonidan bildirilgan fikrga munosabat bildirish kerak sifatida reaksiya qilmaslik kerak. Chunki o'sha buyuk allomalarimizning bitta gapi bor-da, ulug'vorlikning muhim bitta belgisi o'zidan pastlar eshitish. Sudya esa aynan eshitadigan shaxs. Protsess davomida 5 soatlab, 7 soatlab taraflarni oxirgacha eshitadi va yakuniy qaror qabul qiladi. Shu uchun meni nazarimda bu yerdagi qarorda klubdan ko'zlangan maqsad aynan mana shunday o'ta yuksak bilimli, axloqli va har bir narsani kun davomida o'rganib, o'ziga xulosa qiladigan shaxs tomonidan shaxsni sudyani shakllantirishni bosh maqsad qilgan. Va bu klubda yana bitta narsa. Marhamat, marhamat. Sudyalardan tashqari olimlar ham jalb qilingan. Aytishim kerak, yuridik sohadagi yetuk mutaxassis nazoratchi olimlar ham jalb qilingan. Hozirgi kunda klub tomonidan Toshkent davlat yuridik universiteti bilan hamkorlikda yuqori bosqich 4-kurs talabalarini, ya'ni sudyalikka kelgusida qiziqqan va sudya bo'lish niyatida bo'lgan talabalarni ham aynan shu platformaga a'zo qilib asl sud amaliyoti nimadan iborat bo'layotganligini ularga ham o'rgatish, ularga ham yetkazishni bosh maqsad qilib qo'ygan. Endi masalan sudya bir joyda halol bo'lgan odamni hammasi yonida qiyin bo'ladi. Halol odamga hamisha qiyin bo'lgan, doim qiyin bo'ladi-da endi. Biror joyda bir ziddiyatga duch kelsa, biror og'ir masala bo'yicha hali adil sudlovni amalga oshirishda qiynalib tursa sudyalar klubiga murojaat qilib, og'aylar, men buni yechimini topolmayapman. Bu yoqda bunday bo'layapti, bular bunaqa bo'layapti. Hokimiyat bu yerni berasan deyapti. Lekin bu yer fermerniki. Advokati bilan menga kelyapti. Men juda misol deyman-da, misol. Bunaqa narsalar ko'p bo'ladi. Yoki jiddiyroq masala bo'lsa, shunda u klub yordam beradimi? Aniq turib, albatta klub yordam beradi. Uzr. Sizni bo'ldimi, uzr. Men aytmoqchimanki, mana hozir sudyalar klubi to'g'risida gapiryapmiz-ku, sudyalar klubi to'g'risida gapiryapmiz. Bu o'zi agar bunda nazariy tomondan qarasa, bu yangi institut. Jamoatchilik asosida. Yangi institut ha jamoatchilik asosida va bu sud islohotining davomi. Mana hozir biz muhokama qildik. Demak, sudyalar klubining ikkita vazifasi bor. Birinchi vazifasi moddiy va protsessual huquqiy normalarda tavsiya berish va ikkinchi masala bu odob axloq masalalari bo'yicha fikr yuritish va yordam berish. Bu yerda mana tavsiya bilan ishni konkret ko'rishni nima deydi, yanishtirish kerak emas. Ya'ni biz tavsiya beramiz. Bu yerda mana shu hozir endi bir haligi tavsiya beramiz. Shunday qilsangiz yaxshi bo'ladi. Tavsiya, tavsiya, faqat tavsiya. Lekin konkret ish bo'yicha qarorni sudya o'zi qabul qiladi. Albatta. Yo'q, qiynalganda so'raydi odam. Albatta, mana hozirgi ma'lumotlar mana hozir aytib o'tildi. Mana bir qarab chiqsam, faqat apellyatsiya, kassatsiya masalasi bo'yicha bir 500 dan ortiq 700 ta, ya'ni masalalar sudyalar tomonidan qo'yilgan. Ya'ni bu nimani dalolat beradi? Demak, mana hozir hurmatli sudyalarimiz ham aytib o'tdilar. Demak, mana shu sudyalar o'rtasidagi hamjamiyat tuzish vaqti kelgan va albatta shu o'zini oqlayapti. Va shu prezident qarorida ko'rsatilgan tavsiya o'zini oqlayapti. Demak, bu masala yana ikkinchi tarafi hozir aytib o'tdik. Mana hozir yosh sudyalar, tajribaga bo'lgan sudyalar, malakali va shu bilan sud faxriylari bor. Sud faxriylari boshqa sohada ishlash mumkin yoki hozir nafaqada chib dam olishyapti. Lekin men ularga muloqot bo'lganda har biri albatta shu sud islohotlari bilan qiziqadi va bo'lgan yutuqlardan xursand bo'ladi va albatta ular o'zini tajribasi bilan albatta bo'lishadi. Shuning uchun mana prezident bir chiqishlarda aytuvdilar, mana hozir buni to'g'ri ta'kidlandi. Shu yosh sudyalar bilan malakali sudyalar o'rtasida o'zbek bog'liqni yaratish. Albatta. Mana shu masalani ham sudyalar klubi o'z zimmasiga olgan va shuni ta'kidlash kerakki, qisqa vaqtda mana kengash sudyalar kengashi tomonidan shu sudyalarni huquqiy tizimi yaratildi, strukturasi yaratildi va hozirda mana aytib o'tgan shu sayt yaratildi, hammaga login paroli ham tarqatildi. Va mana qizg'in muhokama bo'lyapti, unda
Demek sudyalar fakat özünü region içi demez. Bütün bana sudyalar cemiyeti de uzlan fikirlerini almışıp, ne fakat fikir almışı yaptı. Kanunge bugün tekliflerine bir şey yaptı. Bu sudyalar kulübünün birinci kademi. Şimdi Zoom arkaliye bana vilayetlerde kutup duruştuk ki minbar uzun. Merhamet. Bizden vilayet mamuri sudyanın sudyasıyla bizde güde yengillik yaratıp biri yaptı. Sebabı kaza ameliyatı ilgari tayinlaştı. Vilayetlerde harfın bugün olsa bu sudyalar kulübü azaları demek Respublika boyunca sud ameliyatını bırkınlaştırış ki hem güde katta kısa koşu yaptı. Bundan taşkarı tumanlardan işler boyunca tecrübeli sudyalar bilan maslahatlaş için merkeziye kelib vaktini sarflagan bo'lsa demek hozirda xizmat xonasida yoki xizmatdan tashqari vaqtlarda demek o'zlarining amaliyoti uchun kerakli maslahatlar olib o'sha ishlarni hal qilishda juda katta yordam beryapti. Shaxsan o'zimiz ham shu klub a'zosi bo'lganmiz. Bizga masalalar yechishda respublikamizning sudyalari o'z tavsiyalarini, maslahatlarini berishdi. Biz masalalar yechishda katta ko'mak berishdi. Rahmat. Keyingi endi bir navbat bilan bog'lanib, ularning ham qisqa-qisqa fikrini eshitaylik. Jinoyatchilar bo'yicha Quvasoy shahar sud raisiman, familiyam Zaripov. Assalomu alaykum hammaga. Sudyalar klubi forumi haqida gapirganda eng avvalo shu narsani e'tiborlaringizga qaratardimki, mazkur platforma bevosita sudyalarda o'zini ichida bo'lsa-da, lekin anonim tarzda tashkil etilgan. Ya'ni qaysidir sudya qaysidir sudya bilan gaplashayotganini, aynan kim bilan gaplashayotganini bilmaydi. U yerda mas'ul a'zolar bor. Menejer bor, moderator bor. Ular hammasi shu o'rtadagi savollarni. Sizga bitta savol bersam maylimi? Bittagina savol. Savolim shundan iborat. Men bu advokatlar ko'p masalalarni ko'taratdi. Shu adolatni ta'minlashda deydi. Prokuror protest kirgizadi deydi. Bizga iltimosnoma kirgizamiz. Qanaqa adolat bo'lish shu siz gapingizni o'zingiz ayting. Faqat o'ta qisqa qilib siz bunga javob bering. Shu to'g'rimi, noto'g'rimi? Chunki provardi maqsad adolatda endi odamlarni rozi qilish. Hurmatli prezidentimiz tomonidan ham prokurorlar bilan advokatlarni maqomini tenglashtirish aytib o'tishdi. Shu klubda muhokama qilinarmikin degan ma'noda, marhamat. Ha, rahmat. Quduz aka, ayrim sudyalar, lekin barchasi emas. Mana murojaatdan keyin Quduz aka meni gapimni bo'lib qo'yildilar. Shu narsani men rahmat demoqchi edim sudyalarga. Mana murojaatdan keyin har bitta ishlar adolatli, qonuniy, shaffof va oydinlik. Ya'niki biz murojaatdan oldin agar esingizda bo'lsa, Quduz aka iltimosnomalarimizni ko'rib chiqishi asossiz ravishda rad qilishadi, asoslar berishmaydi deb murojaat qilgandik. Lekin mana hurmatli prezidentimizni murojaatlardan keyin har bitta iltimosnomalarimiz oydinlashtirilgan holatda asoslantirilib ko'rib chiqilmoqda. Lekin mana bizda bunaqa to'siqlar juda ham ko'p bo'ladi. Prokurorni protesti, prokurorni fikrini albatta qonuniy qonun doirasida inobatga olishadi, lekin sudyalar ham advokatlar tomonidan kiritilayotgan iltimosnomalar yoki ya'ni noqonuniy xatti-harakatlar, masalan, ichki ishlar organlariga yoki qaysidir tashkilotlarga, davlat tashkilotlariga nisbatan taqdimnomalar kiritishlarni lekin inobatga olishmaydi. Lekin hozirgi kunda mana murojaatdan keyingi holatda advokatlarning iltimoslari ham inobatga olinib kelinyapti. Yo, endi inobatga o'zi olinish kerak. Endi chet el tajribasini men jam mutaxassis emasman. Shunga mana nima deysiz? Mana shunaqa narsalar ham oxiri adolat bilan yakunlanishi uchun advokat bilan prokuror menimcha chet elda shunaqa bahs ham qilishadi. Bu masaladagi islohot bo'yicha men aytay, endi bular advokatlar ko'zi bilan advokatlar fikrini aytdilar. Haqiqatan chet ellarda prokurorlar ishtiroki juda cheklangan. Shunaqa xalqda shunaqa fikr bo'lmasin, advokatlar shunaqa fikr bo'lmasin degan maqsadda xuddi shu bizning oxirgi farmondagi o'zgarishga ko'ra ham fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarda prokurorlar ishtiroki keskin kamaytirildi. Faqat sanoqli kategoriya, u ham bo'lsa davlat manfaati, voyaga yetmaganlar, ruhiy kasallarning manfaatidagi ishlar bo'yichagina ishtirok etishi, qolgan ishlar bo'yicha prokurorlarning ishtirok cheklanishi belgilab qo'yildi. Bu bilan o'sha haqiqatan xalq ko'zida prokuror qatnashgan, prokuror gapi bo'yicha hal bo'ladigan fikrlarni
Demek çekilir. Oldun şuna ki bugün de, şimdi hazır bana farmanla bile sekizlik. Biz bana sud vakilleri sıfatı, demek buna ki bu megenliğinde hazır bana bize faaliyetimiz için cevap veririz. Her bir sudya evvelen var, özünün kararı, hücretiyle özü cevap verirdi. O prokurorunu rayiga yurganda u ertaga prokuror uni saqlab qolmaydi. Har bir qarori uchun javobgarlik o'zining zimmasida. O'shaning uchun xulosani maslahatxonada chiqaradi. Endi xalq ko'zida chetdan qaraganda har xil fikr bo'lishi mumkin. Fikrlar pluralizmi bor, endi fikr erkinligi. Demak, shu fikrlarni oldin olish maqsadida shubha tug'ilmasin, olmasin prokuraturaning ishtiroki kamaytirildi. Demak, bu narsa hozir qonuniy yo'lga solindi deb bemalol aytsak, bemalol aytamiz. Demak, tenglik, adolat ta'minlandi desak bo'ladimi? Sizning nomingizda marhamat. Aslında prosesal konunda sud prosesi iştirakçıları degan maddede prokuror, advokat, sud iştirakçıları, guvoh va hokazo. Bularning prosesal hukuki o'zi teng. Shubha oldin ham teng bo'lgan, hozirgi kunda ham teng. Prosesal qonun hujjatlarida bular sud prosesi iştirakçıları. İkinci mesele, protest beryapti deb aytilyapti va iltimosnoma. İltimosnomalar sud prosesida muhokama qilinadigan taraflar ishtirokida va agar asosli bo'lgan taqdirda sud sudya raisligi etuvchi uni qanoatlantiradi yo rad qiladi. Protest ham xuddi shunaqa. Protest ham sud protestida ko'rib chiqiladi. Qonuniy kiritilgan bo'lsa, tegishli qaror qabul qilinadi. Aslida protsessual jihatdan bular teng. Demak, bu yerda hech qanaqa muammo yo'q. Yo'q. Bo'ldi. Endi bu hamkasbimiz gaplarini tugatsinlar, marhamat. Hamkasblaring, marhamat. Shunaqa ko'p ko'rsatuvda shu narsa iddao qilinadi-da advokatlar tomonidan. Men shuni o'zim uchun aniqlab oldim. Marhamat. Rustam aka ekan. Marhamat. Holatda aytmoqchi bo'lgan narsam, shu bevosita studiyalar o'rtasida muloqot o'rnatilib, aniq bir ish bo'yicha emas, ya'ni misol tariqasida so'raladi-da. Bunda bevosita o'sha studiyaning mustaqilligi ham ta'minlanadi. Yana o'sha ko'rsatuv boshida e'tiborli joyini aytib o'tmoqchi edimki, mana qonunlarimizda mustaqillik haqida barcha normalar huquqiy normalar belgilangan. Lekin mustaqillik qonunga yozilish bilan berilmaydi. Balki uni sudya o'zi shu mustaqillikka tayyor bo'lib, shu faoliyatida bevosita chin mustaqillikni o'zi ta'minlash kerak. Bitta ustozimiz hozir eshitib turgan bo'lsalar kerak, shu bitta doim bir narsani ta'kidlashar edilar, ya'ni hech kim sudya bo'lib tug'ilmaydi. To'g'ri. U sudya sifatida shakllanadi. O'shaning uchun sudya doimiy o'zini ustida ishlab, shu bitta hukm bo'yicha yoki qaror bo'yicha xatolikka yo'l qo'ygan bo'lsa, u kelgusida shu xatolikda yo'l qo'ymaslik choralarini ko'rishdi. O'zini ustida ishlash choralarini ko'rish kerak. E'tibordan uchun rahmat. Rahmat. U 3-chi mehmonimizga ham so'z beringlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsiz ko'rsatuvga, marhamat. Shahrisabz tuman sudining raisiman. Mana hozir sudyalar klubi forumi haqida gap ketdi. Bu chorida yuqorida aytilgan sudyalarning odob-axloq kodeksi, ya'ni mana shu 10-chi moddasi haqida aytmoqchi edim, sudyalarning layoqatliligi, ya'ni sudya o'z majburiyatlarini vijdonan yuqori professional darajada bajarishi, ish o'z vaqtida malakali ko'rib chiqilishi uchun barcha choralarni ko'rishi. Shuningdek, taraflarning yarashishga, nizoni tinch yo'l bilan hal etishga ko'maklashishi lozim deb qo'yilgan. Bundan tashqari, sudya o'z majburiyatlarini lozim darajada bajarish uchun o'z malakasi va kasbiy bilimlarini muntazam oshirib borishi lozim deb ko'rsatilgan. Bu degani, mana shu sudyalar klubi forumi ochilgandan boshlab, mana hozirgi mana bir oy muddat bo'lmasa ham, hozirgi kunda sudyalarimizni faolligini juda ham bir xursandchilikman aytishim mumkin. Mana shu forumda aynan qaysidir sudyaning muammosi o'rtaga qo'yiladigan bo'lsa, mana shu muammoning yechimi oxirida yechimi topiladi. Ya'ni sudya har qanday har bitta hududning o'ziga yarasha mentaliteti bo'ladi. Har qanday hududda misol uchun ba'zi hududlarda ko'p uchraydigan jinoyatlar ba'zi hududlarda bir yoki endilikda sodir bo'ladigan bo'lsa, mana shu yangi kelib ko'rilayotgan ishni sudya boshqa mana shu respublika sudlaridan o'rtaga tashlagan masalani o'ziga ishni qanday ko'rsatdi. Endi biz angladikki, bu sudyalar klubi, mana bizani ham jurnalistlar klublarimiz bor, O'zbekiston xalq artistlari klublari bor. Har bir sohani o'zini professional ichki muloqoti platforma
Endi men yana savolnomaga qaytmoqchiman. Biz bundan shu 17-yil qo'ymoqchi bo'ldik-da, oqlov masalasi ko'tarilganda. Siz o'shandan keyin keyin muharrirlarimiz aytdi, Quddus aka oqlov bo'lsa qo'yasiz dedi. Hozir xalq nima deb javob beradi sizga dedi. 200% yo'q deydi dedi. Keyin auf etish haqida gap chiqqanda ham shunaqa bo'ldi. Hozir xudoga shukr 500 ta odam bu endi foizda. Kompyuter hammasini birdaniga hisob kitob qilmaydi. 500 ta odam qo'llab-quvvatlaymiz deyapti. Biz ishonamizki, shularning ichida aksariyat oqlanganlar va auf etilganlar. Mana bu ham zamonda o'zi odamni dunyo qarashini o'zgartiradi. Hatto auf institutini men o'zim so'rab oldim, bu yangi institut deb. Endi ko'rsatuvimiz yakunlanayapti. Sudyalar klubining ham faoliyati bilan qisman tanishdik. Katta rahmat. Endi savol, yo'q, hozir bitta savol. Sudyalar tizimi ham islohotlarning ichidagi bir bo'lakcha. Sizlarning malakalaringizni oshiradi, muhokama qilasizlar. 20 ta me'yoriy hujjat, 20 ga yaqin qonunlar, qarorlar 4 yil ichida eng ko'p munosabatni ko'rsatuvchi soni sud sohasida amalga oshirilayotgan islohotlarga bag'ishlandi. Endi bitta narsa qolyapti. Mana shu sohada jonbozlik ko'rsatib, prezident bitta narsa talab qilyapti. Adolat, adolat, adolat. Agar O'zbekistonda sud adolatni ta'minlasa, 90% muammo o'z-o'zidan yo'q bo'ladi, tamam. Odamlar sudga boraveradi. Hech qanaqa bu yerda ijtimoiy narsa qolmaydi. Siz mana bu borada fikrlaringizni aytsangiz, mana demak hamma narsa qabul qilinibdi. Endi nima yana muammo qoldi degandek bir. Hozir tegishli huquqiy normativ baza yaratildi. Sudning mustaqilligini ta'minlash uchun. Hozir endi buning uchun sudyalarning korpusi bunga javoban o'z ishini yo'naltirish kerak. Ya'ni men aytgandek hamma kafolatlar ham yaratildi. Yuridik jihatdan hamma narsa ta'minlandi. Va hozirgi paytda men o'ylaymanki, shu sudyalar kengashini, sudyalar korpusini shakllantiradigan bo'lsa, sudyalar kengashini asosiy vazifasi ham shu bizani vatanimizga, bizani davlatimizga to'g'ri keladigan, bizni siyosati tushunadigan va eng asosiy yana fazilat, men o'ylaymanki, sudya vatanparvar bo'lish kerak. Albatta. Vatanparvar sudya, men o'ylaymanki, hech qachon noto'g'ri ish qilmaydi. Noto'g'ri harakat qilmaydi. Demak, hozir hamma huquqiy jihatdan mana biz aytyapmizki, bu sud islohoti bilasizmi, bu to'xtab qoladigan jarayon emas. Chunki ijtimoiy munosabatlar rivojlanadi va ularni tartibga solish uchun normalar belgilanadi, tartibga soladi. Bu har bir davlatda bo'ladigan jarayon. Lekin agar biz siz aytgandek hozirgi qabul qilingan sud islohotlarini, ayniqsa oxirgi paytda qabul qilingan sud islohotlariga nazar tashlasak, ular umuman tarixiy progressiv harakatga ega. Men yana ta'kidlayman, ko'pincha biz jamoat aytolgan, aytolmagan narsalar uzil-kesil hal qilindi. Va buni biz hozir hammasini aytib o'tishimiz mumkin. Ya'ni mana bizni sudyalar, mana hurmatli sudyalarni fikrlarini jamlashib aytishim mumkinki, bizni fikrimizcha hozir tegishli huquqiy mezon yaratildi sud mustaqilligi uchun. Demak, hozirgi vazifasi mana shu mezonga loyiq bo'lish. Bunda mana hozir sudyalar klubi bu birinchi qadam soldi va sudyalar klubini ish faoliyati mana nizom ham qabul qildi. U yerda faoliyatni shakllari ko'rsatilgan. Vaqt o'tib mana shu sudyalik klubi ham men o'ylaymanki, mana shu sudyalar korpusini ishlashini, ya'ni eng asosiy mana siz aytib o'tdingiz, fuqarolarni sudga ishonchini o'zgartirib, fuqaro sudga borgan ishonish kerak. Mana masalan, to'g'ri hal qiladi. Adolatli hal. Mana shuni men o'ylaymanki, bizning eng asosiy vazifa, chunki biz avvalambor davlatning odamlarimiz, sudyalar, to'g'rimi? Va davlat sudyalarini to'g'risida tegishli ularni himoya qilish, ularni ta'minot to'yishda tegishli qarorlar qabul qilib va sharoitlar yaratyapti. Men o'ylaymanki, shunga javoban sudyalar ham harakat qilib, o'zini lavozimini, o'zini kasbini hurmat qilgan holatda o'z ishini bajarish kerak. Eng asosiy vazifa bizga aytilgan, sudyaning vazifasi emas sudda. Bu inson huquqlarini himoya qilish. Lekin buni asnosida har bir sudya konkret ishni ko'rganda, uni o'z vaqtida to'g'ri, asosli va qonuniy qaror chiqarib, mana biz aytib o'tgandek, qarorni barqarorligini ta'minlash. Ya'ni bir marta ish ko'rildimi? Sudya shunaqa qilishimiz kerakki, bu mayli hamma instansiyasiga borsin, o'sha oliy sudgacha ham borsin, lekin biz shu sudning qarorligini ta'kidlaylik.
Xo'p, katta rahmat. Endi 3ta hokimiyat bor deymiz, lekin sud hokimiyatiga alohida vakolat berilgan. Insonni taqdiri bilan bog'liq, uni ozodlikdan cheklash yoki cheklamaslik degan qarorlar qabul qiladigan umuman sud hokimiyati eng hokimiyatlarning ichida bir alohida maqomga ega bo'lgan hokimiyat deb hisoblayman. Endi to'g'risini aytish kerak, biz xolis tomon mana shu yillarda juda katta islohotlar amalga oshirdik. 40 ming odam qora ro'yxatdan chiqardi. Bu ham sud huquq islohotlariga tegishli. Boya amnistiya haqida aytdik, avfda aytdik, amnistiya haqida gapirdik va jasliq degan bir dahshatli joy yo'q qilindi. Qamoq degan bir odamlarni titratadigan tosh turma deganlarda odamlar o'ylardi, u 4ta devorning ichida 6 oyda ne odamlar ruhan sinib azob yeb o'tdi, nima bo'lganlarini o'zimiz ommaviy axborot vositalarida o'qib turibmiz. Demak, ayting. Hokimiyatni shakllantirish uchun sudyalar kengashi tuzildi. Va bilasizmi, juda ham katta vakolatlar berildi. Bu davlat tomonidan, prezidentimiz tomonidan ishonch. Ya'ni tuman, viloyat sudining sudyalarini o'zi shakllantiradi. Bu oldin hech qachon bunaqa bo'lmagan. Faqat viloyat sudi raisi o'rinbosari va oliy sudning sudyalari prezident tomonidan taqdimnoma asosida senatni ko'rib chiqiladi. Bu ham sudyalar kengashiga bo'lgan katta ishonch. Demak, shu ishonch berilgan ekan, uni oqlash kerak. Men o'ylaymanki, sudyalar har doim nima deydi, o'zini kasbini yaxshi ko'rgan. Bilasizmi, bir marta bo'lgan sudya umr bo'yi sudya bo'lib qoladi. Viloyat shunday bo'lsa, uni turmush tarzimizda keyinchalik ham sudyalik hech qachon esdan chiqara olmaydi. Katta rahmat. Endi munosabat Oliy sud bilan, sudyalar Oliy kengashi bilan, endi demak sudyalar klubi bilan o'sha nima deydi, tizimli muloqotimizni biz davom ettiramiz va albatta o'ylaymizki, shu belgilangan islohotlar, qaror farmonlarda belgilangan vazifalarni biz albatta o'sha ijrosini ta'minlashga bir maydon yaratib, sizlarga va xalqimizga xizmat qilamiz. Demak, bu boradagi muloqotlarimiz davom etadi. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar. Ovoz berganlarga ham katta rahmat.